Qadrli teletomoshabinlar, assalomu alaykum. Yosh kitobxon respublika tanlovini qoldirmasdan katta qiziqish bilan tomosha qilayotgan aziz muxlislar hamda ushbu tanlovga tashrif buyurgan aziz ishtirokchilar. Assalomu alaykum. O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tomonidan prezidentimizning 5 muhim tashabbusi doirasida o'tkazilayotgan yosh kitobxon tanlovining 20-30 yosh toifasida respublika bosqichida so'nggi shartga yetib keldik. G'alvirni suvdan ko'taradigan palla juda ham yaqin. Hayajonli daqiqalar hali oldinda. Bizni kuzatib boring. Biz boshladik. Marhamat, tanlovimiz ishtirokchilarini taklif qilamiz. Askar Yeshmuradov, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Fatima Mamtaliyeva, Andijon viloyati. Shamshoda Hamdamova, Buxoro viloyati. Xayitoy Hamidova, Qashqadaryo viloyati. Javlonbek O'razaliyev, Jizzax viloyati. Alisher Obidov, Navoiy viloyati. Orifjon Olimjonov, Namangan viloyati. Gulhayo Eshmonova, Samarqand viloyati. Ortiqboy Samandarov, Sirdaryo viloyati. Sanjar Shotimirov, Surxondaryo viloyati. Sevinch Avazova, Toshkent viloyati. Nodiraxon Toshaliyeva, Farg'ona viloyati. Nafisa Nazarova, Xorazm viloyati. Dostonjon Tojiyev, Toshkent shahri. Hurmatli kitobxonlar, so'nggi davon, so'nggi imkoniyat, so'nggi shart, oxirgi daqiqalar. Oxirgi shartga kelganda hamma endi shu bisotida, sandiqchasida saqlab qo'ygan eng sara bilimlarini taqdim etadi degan umidimiz bor va sizlarni sizga yoqimsiz, bizga yoqimli bo'lgan mashg'ulotga taklif qilamiz, ya'ni tartib raqamlaringizni tanlashimiz kerak. Mana so'nggi shart bo'yicha ishtirokchilarimizning tartib raqamlarini aniqlashtirib oldik. Endi esa ularni ushbu shartga tayyorgarlik ko'rish uchun kuzatib qolamiz. Demak, yosh kitobxon tanlovi respublika bosqichida so'nggi 5-chi shart erkin mavzu deb nomlanadi. Ushbu shartda ishtirokchilar ekspertlar komissiyasi tomonidan tavsiya etilgan mavzulardan birini raqam tanlash orqali aniqlaydi va ushbu mavzuda monolog yoki ma'ruza tayyorlash orqali o'z fikrini bayon qilib berishi so'raladi. Ishtirokchilarga tayyorgarlik ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt
belgilanadi. Mazkur shart uchun 100 ballgacha baho beriladi. Ya'ni ishtirokchimiz monitor orqali raqam tanlaydi, o'sha raqam ostida yashiringan konvertni biz ochib, konvertning ichidagi mavzuni unga taqdim etamiz. Tayyorgarlik ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt beriladi. Ushbu shart bo'yicha ishtirokchilarimizning bilimlarini baholab borish uchun hakamlar hay'ati tarkibi bilan tanishtirib o'tamiz. Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti professori, filologiya fanlari doktori, hakamlar hay'ati raisi Boqijon To'xliyev. Alisher Navoiy nomidagi Davlat Adabiyot muzeyi direktori, filologiya fanlari doktori, professor Jabbor Ishonqul. O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat instituti professori, falsafa fanlari doktori, yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoira Sayyora To'ychiyeva. Hamda tanlovning nizom talablari asosida o'tishini kuzatib boradigan ekspertlarimiz ham tashrif buyurishgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi mas'ul xodimi Mansur Boysariyev. O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Qandil Boboqulov. Va hakamlarimizga taqdim etilyapti jild, mana ekspertlarimiz tomonidan muhrlangan jildni ochishyapti. Uning ichidagi raqamlarni olib kelamiz. Mana 15 ta konvert, hammasi muhrlangan, yelimlangan. 5-chi shart bo'yicha dastlabki ishtirokchimizni taklif qilamiz. Nodiraxon Toshaliyeva, Farg'ona viloyati. Nodira opa, nihoyat oxirgi, so'nggi shartga yetib keldik. Hozir yuqorida boshlovchilarimiz ta'kidlaganidek, bor bilimlaringizni ishga solgan holatda ishtirok etishingiz lozim, to'g'rimi? Albatta, shunga imkon qadar harakat qilaman. Axir shu yerga bekorga keldimmi? Ishonch bor orqada, mas'uliyat. Albatta. Sizga omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Raqam tanlaymiz, shartni bajaramiz. Marhamat. Xo'p, 5-chi raqam. 5-chi raqam. Nodiraxon diqqat. Mavzu ni aytaman, 1 daqiqa tayyorlanasiz, keyin 2 daqiqa sharhlaysiz. Yaxshi. Mavzu matonat, vaqt ketdi, 1 daqiqa. Matonat. Matonat, matonatni tavsiflab berish kerak. Do'stlar, dunyo qarash, fikrlash. Kitob o'qish bilan bog'lansin. Ular abstrakt narsa deydi. Adabiyotga bog'lash eng katta narsa. Direktorning hikoyalari misol keltirdi. Vaqtimiz tugadi, 2 daqiqa vaqt, marhamat. Inson yaralibdiki, oldiga bir maqsad qo'yadi. Shu maqsad yo'lida albatta boshiga turli xil qiyinchiliklar duch keladi. Bu qiyinchiliklarni yengish davomida bizga nima yordam beradi? Eng avvalo shu matonat. Matonat insonni inson qilib tarbiyalaydi. Maqsadiga yetishishi uchun xizmat qiladi. Badiiy asarlarda ham ko'rishimiz mumkinki, masalan, Jack Londonning hayotga muhabbat hikoyasi. U juda ham qiyinchilik vaziyatiga tushib qoladi. Shunday bo'lishiga qaramasdan, hayvon bo'ri bilan olishadi hayotga bo'lgan muhabbat uchun. Yoki aynan o'zbek adabiyotidan Iqbol Mirzoni Bono asari. Boshiga tushmagan ko'rguliklar qolmaydi. Dard beriladi. O'zini eng yaqin jigarlaridan qiyinchiliklarni ko'radi. Shunday bo'lishiga qaramasdan o'z matonat bilan boshiga tushgan hamma qiyinchiliklarni yengib o'tadi. Oldimizga biz ham maqsad qo'yamiz. Shu maqsad yo'lida bilimimiz yetmay qolishi mumkin, imkoniyatimiz yetmay qolishi mumkin. Shu vaziyatlarda bizga matonat yordam beradi. Yoki mana Jack Londonning yana bir hikoyasi bor. Ayol kishining mardligi. Ayol eng nozik xilqat sifatida baholanadi. Lekin ayol kishining mardligi hikoyasida ayol o'z turmush o'rtog'i uchun o'z jonini fido qiladi. Ya'ni oziq-ovqat kam, o'ziga ozgina oladida shu eri uchun, turmush o'rtog'i uchun, sovuq yurtlardan o'z makoniga yetib olishi uchun unga shu ovqatini asosiy qismini olib qo'yadi. Turmush o'rtog'i bu yoqqa kelishi uchun ana shu ayol sabab bo'ladi. Ayol kishining mardligi
mana shu hikoyada matonat timsoli bo'lib kelgan deb ayta olamiz. Matonat insonni inson qilib tarbiyalaydi. Albatta, matonat bilan birgalikda irodani ham o'rni beqiyos. Rahmat. Nodiraxon, tanlovdan olgan xulosalaringiz, so'nggi so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Tanlovdan inson albatta oldiga maqsad qilib qo'yib keladi. Mendagi istak spark edi, lekin maqsad har yili ota-onam televizorda shu yosh kitobxon tanlovini ko'rganda xursand bo'lishardi. Seni ham shu sahnada ko'rsak edi degan ma'noda fikr bildirishadi. Usmon Azim aytadi: "Meni baxt yaratdi. Bizni baxt yaratadi. Qishloqdagi onamizga o'xshash baxt. Men baxtimga baxt berish uchun kelganman bu yerga." Onam qoyil. Matonat degan mavzuni yoritishga harakat qildingiz. Har holda men o'ylayman, siz imkoniyatingizni hammasini safarbar qilganingiz yo'q. Chunki bundan ham ko'proq narsa siz aytishingiz mumkin edi. Shu paytgacha kuzatishlarimizdan sizga bir tushgan bu mavzu sizni katta imkoniyatlaringizni yuzaga chiqarishga ham bir vosita bo'lishi mumkin edi. Afsuski siz bu vositalarni 100% imkoniyatini emas, 75%ni foydalandingiz. Men sizga 75 ball baho qo'ydim. Rahmat. 76 ball. Rahmat. Nodiraxonga 77 ball qo'ydim. Rahmat. Nodiraxon, ushbu shartda sizda 76 ball bor. Tabriklaymiz. Rahmat. Marhamat. Tabriklaymiz. Va nihoyat so'nggi shartni ham topshirib oldingiz. Yelkamdan ancha yuk yengilladi. Shundan xursandman. Bilasizmi, meni butun O'zbekistonda tanishlarim bor-da, hamma viloyatdan shu kitobxon tanlovi vositasida. Ularni hammasiga salom aytmoqchiman. Marhamat, bemalol. Bundan tashqari birga ishlaydigan jamoam ham bor. Qo'shtepa tumani 1-idumdagi hamma hamkasblarimga salom aytaman. Sog' bo'ling, keyingi faoliyatingizda biz sizga omad tilab qolamiz. Rahmat, siz ham charchamang. Rahmat. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Sevinch Avazova. Toshkent viloyati. So'nggi shartga yetib keldik. Ishonaman, yaxshi ball olasiz bunda ham. Faqatgina diqqatingiz jamlang va ko'proq fikrlash qobiliyatiga qarab baholar qo'yilyapti. Shuning uchun ham yaxshi gapirib, yaxshi topshirib chiqing. Rahmat. Sog' bo'ling. Uf, yana to'qurdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, raqam tanlang. 10. 10-chi raqam. Sevinchxon, mavzu halollik. Bir daqiqa. Rasa mazaxga gapirsam bo'ladi. Mazaxga gapirgan. Masalalar bor. Ha, xo'p, bu bo'yasi. Endi chiroyli mavzuda to'g'rigicha fikrlash mumkin. Ahmad. Hadislar va Ahmad asari. Buxoriyda otasini uyiga aytadilar. Bir mir kirmagan. Bir kirmagan. Marhamat, 2 daqiqa vaqt sarf. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam, men barcha yaxshi xulqlarni takomillashtirish uchun yuborilganman deganlar, mana shu hadisi shariflarda ham halollik nihoyatda ulug'lanadi. Insonni bezab turadigan fazilatlardan biri ham bu halollik hisoblanadi. Misol uchun Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz ham shu halolliklari tufayli amin ishonchli deya atalgan ekanlar. Hadisi shariflarda ham halollik haqida juda ham ko'plab hadislar keltiriladi. Inson agar farzandini qachonki ota-ona farzandini halol luqma bilan boqadigan bo'lsa, o'sha oilada baraka bo'ladi. Harom aralashgan joyda hech qachon baraka bo'lmaydi. Asar Spitamen Maqsud Qoriyev qalamiga mansub Spitamen romanida ham biz Spitamenni saklar qabilasi bilan
Sakilar kabilesi bilen uzupita men otlar savdosi bilen shug'ullanardi va sakilar qabilasi bilen o'sha otlar savdosi borasida ularda haromlik sezib qolganligi tufayli, ya'ni ular bilan savdo aloqasini to'xtatadi. Chunki u biladiki, qachonki nimadadir qaysidir ishda harom aralashsa, halollik bo'lmasa, o'sha joyda baraka ketishi aniq hisoblanadi. Halollik vaqtimiz tugadi. So'nggi shartni bajardingiz, Sevinchxon, yelkangizdan tog' ag'darilgandir. Endi yengil bo'ldingiz, marhamat, sizni ham o'sha xulosalaringiz bilan tanishsak. Men o'tgan yillari shu yosh kitobxon tanlovlarini televizor orqali ko'rib turganimda rosa havasim kelar edi. Voy, men ham qatnasharmikin mana deb o'ylardim. Lekin qatnashish nima edi, qo'rqqan edim, rosa ham qo'rqqan edim. Hatto shu viloyat bosqichiga chiqqanimda ham singlimga qatnashmay qo'yursam mumkin ha deb o'shanda ham ishonchim bo'lmagan edi-da o'zimga. Lekin shtanlovda qatnashish menga ko'p narsani berdi. Mana qancha do'stlar orttirdim, qancha kitoblarni o'qidim. Ko'p narsani o'rgandim shtanlovda qatnashish orqali. Menga shtanlovda qatnashishimda qo'llab-quvvatlagan, menga motivatsiya bergan singlimga, oila a'zolarimga, o'rtoqlarim Osiyo, Gulhayo, Mohiya, o'g'loylarga, Dilshodalarga, shu universitetimizga ham shu katta rahmat deyman, meni qo'llab-quvvatlagan. Alisher Navoiy universitetiga, o'zbek tili adabiyot. Keyin Toshkent viloyati ahliga, bizni televizor orqali ko'rib turgan barcha tomoshabinlarga salom yo'llayman. Rahmat. Juda ko'p halollik to'g'risida bizda xalq og'zaki ijodida ham, boshqa adabiyot namunalarida ham juda ko'p. O'zingiz o'qiyapman, Alisher Navoiy nomli o'zbek tili adabiyot universitetida o'qiysiz, shundaymi? Navoiydan misol juda ko'p edi. Mana adabiyotimiz to'la shu mavzuga to'la. Qolaversa, bu yerda bitta talab bor edi, shu men siz gapirayotganingizda e deb qolyapsiz. Bu narsani ham inobatga olish kerak edi. Siz bergan javoblardan kelib chiqqan holda men 60 ball qo'ydim. Menda ham 60 ball. 60 ball. Rahmat. Sevinchxon, ushbu shart bo'yicha sizda umumiy hisobda 60 ball bor. Marhamat, qolgan ishtirokchilar yoniga borishingiz mumkin. Rahmat. Yaxshi ishtirok bo'ldi. Aynan bu tanlovda yomon natija ko'rsatganingiz yo'q. Iloji bo'lsa, ustozlaringizga, sizni kuzatayotgan barcha Toshkent viloyati vakillariga, kitobxonlarga, yaqinlaringizga salomingizni, rahmatlaringizni yo'llashingiz mumkin. Shu meni qo'llab-quvvatlagan ota-onamga, oila a'zolarimga, o'rtoqlarimga, shu universitetimiz ahliga, ya'ni Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetiga, barcha Toshkent viloyati ahliga, umuman bizni ekran orqali tomosha qilib turgan barcha muxlislarga salom yo'llayman. Viloyatga qaytgandan so'ng qanday ish bilan shug'ullanmoqchisiz? Viloyatga qaytgandan so'ng shu o'zim o'qishim bilan, keyin ijodim bilan shug'ullanmoqchiman, ijod bilan. Sog' bo'ling doimo. Ushbu shartni bajarish uchun keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Nafisa Nazarova, Xorazm viloyati. Bu yerda cheksiz mehnat yotibdi. Bedor tunlar, birma-bir ochilgan varaqlar. Mana shuni natijasini ham hozir ko'rsatishingiz kerak. Biz sizga ishonamiz. Yaxshi topshirib chiqing. Albatta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nafisaxon, raqam tanlang. 3-chi raqamni tanlayman. 1 daqiqa vaqtni belgilaymiz va adolat mavzusiga tayyorlanamiz. Ketdik. Optimizm.
2 daqiqa vaqt, marhamat. Adolat to'g'risida juda ko'plab asarlarda juda ko'plab ma'lumotlar keltiradi. Misol tariqasida Alisher Navoiyning Saddi Iskandariya asarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Saddi Iskandariya asari Alisher Navoiy nazdida eng birinchi marta Saddi Iskandariyni adolatli podshoh sifatida qo'llab-quvvatlashi va xalqqa, ommaga Saddi Iskandariyning adolatini ko'rsatib berish darajasidagi asar bo'lib chiqdi. Yurtimizda yetishib chiqqan Amir Temur ham adolat borasida hech qaysi podshohdan kam bo'lmagan adolatlilar safida turadi. Chunki Amir Temurning yuziga ham rost rus so'zlar yozilgan bo'lib adolatli podshoh degan nomlarni bildiradi. Ya'ni kuch adolatdadir naqlostida har doim o'zini ishlarini olib borgan. Bundan tashqari Sulaymon payg'ambarimizning Osaf ismli payg'ambari ham bo'lgan. Osaf ismli payg'ambarning yuziga ham adolat so'zi yozilgan. Faqat mamlakatni, yurtni bajarish to'g'risida adolatga bo'ysungan holda ish bajargan. Hadisi shariflarda, Qur'oni Karim oyatlarida ham adolat to'g'risida juda ham ko'plab ma'lumotlar keltirilgan. Shulardan bittasi Qur'oni Karimda agar podshohlar bir soatlik adolatli hukm sursa, qanchadan qancha ibodat va namozlarning savobu salovatlari yozilishi to'g'risida Alloh taolo egam ham bu narsani ko'rsatib o'tirgan. Adolat va ibodat masalalari har doim Alloh taolo egam tomonidan hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tomonidan juda ham kuchli motivatsiya sifatida insonlarga ko'rsatib ochib berilgandir. Al-Zahhob surasi 56 oyatda shunday so'zlar keltiriladi: Ey insonlar va jinlar. Sizni so'nggi so'zlaringiz, xulosalaringiz. Bu yerga kelishni o'zi katta matonat, chunki katta kuch, katta mehnat, ochilmagan kitoblarning varaqlari bizning mehnatimiz tagida yotadi. Endi maqsadim bo'lgan Spark olishni istaganman. Juda ham katta mehnat qilganman. 2 soatlab uxlaganman. 2-3 oy davomida. Endi nasibda. Imkoniyatingiz hali oldinda. O'zi har birlaringa imkoniyati yetadi davlatimizda shunaqa nima qilishga, lekin bu tanlovda o'sha shunisi bilan qiziq, ya'ni bu gap Sparkda emas, yo'q uni qiymatida ham emas. Bu qadrida o'sha sovg'aning. Ha, qadrida. O'zi eng katta yordamni akasi berdi, o'zi menga. Akasini yordami bilan shu yerga kelib o'tiribman. Agar u kishi xohlamagan bo'lganda, men bu yerga kelmasam ham edim. Davlatimizning imkoniyatlari uchun prezidentimizga ham rahmat yo'llayman. Prezidentimiz sog' bo'lsin, yurtboshimiz. Sizdagi imkoniyatlarni biz sezib turibmiz. Lekin imkoniyat bilan undan foydalanish har doim teng bo'lishi kerak. Agar imkoniyatdan teng foydalanilmasa, bu imkoniyat chalaroq bo'lib qoladi. Mana bu yerdagi imkoniyatni ro'yobga chiqarishda baribir hayajon bo'lishi mumkindir, yoki o'sha fikrni birdaniga jamlay olish qiyindir. Bularni ham biz tasavvur qilamiz. Mana hozir Yusuf Xos Hojib haqida gapirdingiz. Qudratxo'blik haqida. Men qoyilman sizga mana shu eslaganligingiz uchun. Lekin o'shani bosh qahramonini asosiy nutqingizda aytganingizda biz sizga so'zsiz eng yuqori bahoni qo'ygan bo'lardik. Siz ham qo'yavering, baribir yetmayman. Sizni nutqingizni akasi Spark olib beradi sizga. O'zi Sparkim bor, kreditga olganmiz. Yashang. Hozir mashinani saqlash ham qiyin, bittasini eplab turasiz. Endi qarang. Nafisa, sizning nutqingizni biz ikkiga bo'lamiz. Birinchisi ajratilgan vaqt ichida bergan javoblaringiz va undan keyingilari. Tabiiyki, bizni bahomiz birinchi qismga daxldor bo'ladi. Katta rahmat sizga. Men sizga Nafisaga 70 ball qo'ydim. 70 ball. Rahmat, sizlarga ham rahmat. 72 ball.
Nafisaxon 5-chi shartda asosiy qismida 71.7 ballni qo'lga kiritdingiz. Natijalar yaxshi ushbu shart bo'yicha. Rahmat. Marhamat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ota-onamga salom yo'llamoqchiman. Ular meni shu yerga kelishimda katta imkoniyatlarni bergan. Aslida ular bo'lmasa bu yerda bo'lmasdim-da. Albatta. Ota-onam men uchun katta dalda bo'lgan insonlar. Opa aka sizga salom yo'llayman. Hammasi zo'r. Indi sapar olamiz indi Sparkni. Xudo xohlasa, nasib qilsa sizni keyingi yil ham kutamiz. Albatta. Sog' bo'ling. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Ortiqboy Samandarov, Sirdaryo viloyati. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. So'nggi shart, bugun barcha o'qiganlaringizni yana bir bor harakat bilan ifodalab berishingiz talab etiladi sizdan. Tayyormisiz? Albatta, tayyorman. Endi bu oxirgi shart bo'lgani uchun ham erkin mavzu, qani o'zimizni bilimimizni mana yaxshi sinab ko'rish uchun endi hozir sahnada o'zimizni ko'rsatamiz. Bilimni bori chiqadi deb o'ylayman endi. Albatta, sizga omad tilaymiz. Bora qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, raqam tanlang. 7-chi raqam. Bir daqiqa vaqtni belgilaymiz. Mavzu shukronalik. Ketdik. Qaysasan deb bo'l. Shukronalik. Shukr bo'lsin. Axtam pulini yerdan aytrosi bo'laveradi. Nega nolib yashaysan? Sen yerga shukr qilma. Ikki daqiqa marhamat. Shukronalik. Mana shu sahnada turganim meni ota-onam borligi uchun. Devon bo'g'atib tursam to g'afil qilamgach. Inson doim shukronalik bilan yashash kerak. Bir kun och bo'lish mumkin, bir kun to'q bo'lish mumkin, lekin doim u sabr qilish kerak va shukrona qilish kerak. Shukronalik insonga qanoatni o'rgatadi. Qanoat esa o'z navbatida insonni go'zal kamolotga yetkazadi deb o'ylayman. Shukronalik qilib yashamagan o'sha insonlar hayotida ko'p narsani yutqizgan bo'ladi. Ular jisman tirik, ruhan esa o'lik hisoblangan bo'ladi. Shukrona qilib yashamagan insonlarni biz inson deyishimiz, insonlar qatoriga qo'yishimiz esa har kimni o'ziga bog'liq. Menimcha men ularni inson qatoriga qo'sha olmayman. Chunki oldidagi tinch uyida yeyishga noni, suvi bor odamlar doim baxtli va eng shukrona qilib yashaydigan insonlar hisoblanadi. Masalan, O'tkir Hoshimovning Ikki eshik orasi asarini oladigan bo'lsak, Ikki eshik orasida Komil Tabibning kichik nabirasi o'sha mashoq terib o'z haqqi uchun yosh bo'lishiga qaramasdan uyiga bir un uchun mashoq terib borayotganda zakunchi tomonidan tikan bilan savalanishi bu qanday achinarli holat. Kitobxonlar buni o'qisa ko'zlaridan yosh chiqib ketadi. Bundan tashqari, afg'on xalqini mashhur yozuvchisi hisoblangan Amerikada ijod qilayotgan Xolid Husayniyning Shamol oltidan yugurib asarida Afg'onistonni xarob qilgan afg'onlar emas, uni xarob qilgan terroristlar emas, uni xarob qilganlarni ko'rsatib qo'ygan bo'ladi. Bundan tashqari, O'tkir Hoshimovni tushdan kechgan umrlari yoki bo'lmasam Farg'onada tong otguncha asarida o'sha yoshlarni ilm ma'rifatga bag'ishlab ularni to'g'ri yo'lga boshlamoqchi bo'lgan G'ulomjonni maktabini yoqib yuborilishi bu hozirgi yoshlarga ibrat bo'lish kerak. Ular hozirgi berilayotgan ilmlar, berilayotgan imkoniyatlardan va imkoniyatlardan to'g'ri foydalanishi zarur hisoblanadi. Rahmat. Ortiqboy, siz uchun tanlov qanday bo'ldi? Taassurotlaringiz qanday? Tanlov men uchun avvalo bu sinov. O'z bilimimni sinovga solib ko'rdim, taroziga solib ko'rdim. Mana endi qanday qayerda kamchiliklarim bo'lsa, uyga borib bemalol tahlil qilishim va keyingi hayotimda bu narsa juda asqotadi menga. Chunki eng buyuk ustoz bu tajriba hisoblanadi. Men o'zim uchun bitta tajriba olib ketyapman deb o'ylayman va bu men uchun eng yaxshi narsa hisoblanadi. Meni shu darajagacha olib chiqqan ota-onamga, ustozlarimga
cheksiz minnatdorligimni bildiraman. Chunki meni mana shu sahnada, mana shunday ulg'ayishimga ular o'zlarini beminnat yordamlarini ko'rsatdi. Ularga kattakon rahmat, baxtimga sog' bo'lishini so'rab qolaman. Shuningdek, qarindoshlarimga, yaqin do'stlarim, meni taniydigan barcha Sirdaryo xalqiga o'zimda alangali salomni yo'llab qolaman. Rahmat. Marhamat, ustoz. Ortiqboy juda yaxshi javob berdingiz. Rahmat sizga. Har bir millatni o'ziga xos bir xususiyatlari, fazilatlari bo'ladi. Shu millatni belgilaydigan tayanch nuqtalar bo'ladi. Mana shulardan bittasi boshqa millatlarda ustuvor tarzda ko'rinmaydigan, lekin bizning o'zbeklarimizda juda ochiq har qadamda namoyon bo'ladigan xislatlardan biri bir shukronalik. Siz buni o'zingiz imkoniyatingiz doirasida yaratishga harakat qildingiz. Buni badiiy adabiyotga bog'lashga ham harakat qildingiz. Lekin afsuski, badiiy adabiyotga bog'lagan o'rinlaringizda ko'proq asarlarning nomini sanash bilan o'tib ketdingiz. Ularning qahramonlari, shu shukronalik holatini namoyon bo'lish shakllari haqida to'xtalganingizda, meni nazarimda bu mavzu yana ham teranroq, chuqurroq ochilgan bo'lar edi. Har holda hozirgi bergan javobingizga qarab men sizga 58 ball baho qo'ydim. 55 ball. 55 ball. Ortiqboy, sizda 56 ball bor ushbu shart bo'yicha. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat ishtirok uchun. Keyingi kelayotgan yoshlarga ham aytib qolaman, kitob yig'latadi, kuldiradi, azoblaydi, sevintiradi, lekin hech qachon aldamaydi va tark etmaydi. Shuning uchun baribir kitob o'qishimiz kerak. Kitob insonni kamolotga yetkazadi deb o'ylayman. Albatta. Kayfiyatni ko'taramiz. Boya gapingizni umuman boshingizdan chiqarib tashlang, siz yutqizganingiz yo'q. Kitob o'qigan odam hech qachon yutqizmaydi. Albatta. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat. Shartni bajarish uchun navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Orifjon Olimjonov, Namangan viloyati. Menga mana shu bugungi joygacha, mana shu bugungi bosqichgacha yetib kelgan universitetimiz barcha ustozlariga, kursdoshlarimga, do'stlarimga, yotoqxonadagi xonadoshlarimga barchasiga o'zim tashakkurimni bildiraman. Xo'p, ustozlarimiz qolaversa eng avvalo oila a'zolarimga, onajonimga, bobomga, buvimga, dadamga, ukamga, hamma-hammalarga o'zimni cheksiz tashakkurlarimni bildiraman. Chunki bu insonlar bor, men hayotda yashashdan maqsadim bor. Shu insonlar bor, men shularni rozi qilish uchun hayotga kelganman degan maqsad bor meni oldimda. Shuning uchun avvalo bularga mingdan ming rahmat. Mana shu yerga yetib kelgan uchun Allohimga beadad shukrlar. Va men bu yerda bugun g'alabami, boshqami, bu men uchun qiziq emas. Muhimi, men har doim qaytaryapman, mutoladan to'xtamaylik. Hozir oldimga yana katta-katta rejalar qo'ydim. Uyga borib turib, yana o'zim uchun o'qishim kerak bo'lgan asarlar ro'yxatini shakllantirib qo'yganman. Ana shu asarlar bilan band bo'lib, ana shu asarlardan o'qib, o'zimni ruhiy dunyoyim boyishini hamda hayot yo'llarimdagi asosiy mezonlarni belgilashimni maqsad qilib qo'yganman. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar, shuni unutmang, siz eng baxtlilar qatoridasiz. Rahmat. Omad yor bo'lsin. İkinci marta. Ha? Tokuru yaptı ikinci marta. İkinci marta? Bu haligi o'zinga kel, oxirgi imkoniyat deb ogohlantiryapti-da u. Marhamat, raqam tanlang. 2. Mavzu ishonch. 1 daqiqa vaqt ketdi. İki daqiqa vaqt ketdi, marhamat. Dunyoda, olamda inson suyanishi mumkin bo'lgan, insonni eng yuragidagi eng kuchli tuyg'ulardan bo'lgan bir tushuncha bu ishonch deb o'ylayman. Xususan, ishonchni oqlash, ishonchni e'tirofiga sazovor bo'lish, ishonish bu eng katta baxt. Gulxanini Zarbul Masal asarida biz toshbaqa bilan chayon masalasiga e'tibor bersak, toshbaqa bilan chayonda toshbaqa chayonga yaxshilik qilmoqchi bo'lib turib, uni Iroqdan Hijoz ketayotgan joyida daryoning narigi chekkasiga o'tkazib qo'yishga harakat qiladi. Lekin chayon uni ishonchidan foydalanib, uni chaqishga harakat qilib turib, uni o'ldirishga harakat qiladi. Natijada esa toshbaqa daryoni o'rtasida teskari o'giriladi va chayon g'arq bo'ladi. Ya'niki, insonga ishonch berildimi? Ana shu ishonchni oqlash yo'lida harakat qilish bu
avvalo uni o'ziga, uni o'zini o'zi uchun yaratgan qadriyatlari, o'zini e'tiqodiga bog'liq deb hisoblayman. Ishonchni oqlamagani uchun chayon suvga g'arq bo'ldi. Ya'niki, xiyonat qilgani uchun, toshbaqaning ishonchiga xiyonat qilgani uchun chayon g'arq bo'ldi deb o'ylayman. Qolaversa, Iqbol Mirzoning Bonu romanida Bonu olmosga ishongan edi. Uning tuyg'ulariga, uni o'sha o'zini pok tuyg'ularini muhabbati bilan qozonishga harakat qildi. Lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra uning ham ishonchi oqlanmadi. Ya'niki, bu yerda ishonchi oqlash masalasida unga u xiyonatga uchradi. Ishonch deb o'ylaganda yana biz nima nazar tutamiz? Avvalo oilani bir-biriga ishonchi. Muhabbat masalasida oiladagi tinch totuv yashash ham asosi o'zagi bugungi kundagi ishonch hisoblanadi. Jamiyatimizda umuman har jabhada qarasak, bugungi kunda oilalarni ajrashib ketishiga ham, oilalarning orasidagi sovuqchiliklarga ham turmush o'rtoqining bir-biriga ishonchsizligi yoki ortiqcha xuda behuda masalalar sabab bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. Shunday ekan, bugungi kunda jamiyatimizda yoshlar orasida bir-biriga nisbatan hurmat, ishonch tuyg'usini shakllantirish uchun albatta ularni qalbiga ma'naviy tuyg'ular singdirish kerak. Sizning xulosalaringizni ham eshitsak. Yosh kitobxon tanlovi men uchun juda pozitiv ruhda o'tdi. Men dastlabki shartlarda o'sha juda qiynalib, kayfiyatim tushib ketgan bo'lsa ham, lekin o'zim uchun bu yerda do'stlar orttirdim. O'sha ayniqsa mana Xorazmlik opamiz Nafisa opa chiqdilar. Bu kishini biz o'sha akasi, turmush o'rtoqlari bilan ancha qalin bo'lib qoldik. Qolaversa mana shu sahnaga chiqishimga, shu yerga yetib kelishimga sababchi bo'lgan insonlar, avvalo onajonimga shu yerda o'tiribdilar. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Oila a'zolarimga doim sog' salomat bo'lishsin. Rahmat aytaman. Qolaversa, ustozlarim Dilnavoz Yusupova, Karomat Mullaxo'jayeva, Bahodir Karimov, Uzoq Jo'raqulov, Baxtiyor Abdushukurov, Shuhrat Sirojiddinov kabi menga ta'lim bergan ustozlarimga o'zimni samimiy minnatdorchilik mana shu yerdan turib yetkazish, ularni bergan bilimlarini bu yil bo'lmasa balki qachondir Xudo xolisa oqlashi nasib etishini tilab qolaman. Lekin Bahodir Karim agar hozir hakamlar orasida bo'lganda sizni birinchi, ikkinchi shartdagi nimangiz uchun yaxshigina tanbeh bergan bo'lardi. Quloqingizni cho'zib qo'ygan bo'lardi. To'g'ri. O'zingizni qo'lga olishingiz kerak edi, chunki sizda tajriba bor edi. Men ham shaxsan hayron qoldim. Nimaga bunchalik oson taslim bo'lyapti bu yigit deb. Mayli, hammasi yaxshilikka. Marhamat hakamlarimiz. Rahmat. Faqat Orifjonmas, qolgan hurmatli ishtirokchilarning hammasini ota-onalariga, ustozlariga aytayotgan rahmatlarini ko'rib, odamni ko'ngli boshqacha bir xursand bo'lib ketadi. Shu bolalarni hammasini shu sahnaga chiqquncha qancha zahmat chekkan, hozir esa televizor qarshisida shu boshqacha bir niyat bilan o'tirgan insonlarga havasim kelib ketdi. Ota-onalariga, onalariga havasim keldi. Bu konkursni shartiga beriladigan bahodan tashqari gap. Arifjon juda chiroyli javob berdilar. O'sha Zarbul Masaldan aytdilar, Iqbol Mirzoni Bonu asarlaridan aytdilar. Yana bir narsa qo'shish mumkin edi, Arifjon bolajonim. Butun bir viloyatni, Namangan viloyatini ishonchi sizni bizni qarshimizga olib kelib qo'ygani haqida. Prezidentni 5 ta tashabbusiga qo'lingizdan kelgancha bir ishonch bilan o'zingizga bir chiroyli narsalarni aytib berayotganingiz haqida aytishingiz mumkin edi. Biz hozir ustozdan boshlab o'z ballarimizni e'lon qilamiz. Marhamat. Orifjonga men 75 ball qo'ydim. 80 ball. 79 ball. Orifjon, ushbu shart bo'yicha natijalar juda ham yaxshi. Rahmat. 78 ballni qo'lga kiritdingiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Bu yil ma'lum bir ma'noda Namanganimizni yuzini oqla olmadim. Lekin albatta kelgusi yillarda Namanganimizni, ustozimizni, ustozlarimizni, oila a'zolarimni yuzini oqlashga harakat qilaman. Bu tanlov tashkilotchilariga mingdan ming rahmat. Sizga ham rahmat Aisha, chunki meni qo'llab turdingiz, boshqa hammasi uchun tashakkurimni bildiraman. Sog' bo'ling. Keyingi faoliyatingizda ham omad tilaymiz sizga. Katta rahmat. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Dostonjon Tojiyev, Toshkent shahri. Shu vaqt davomida menga bir inson juda ham yordam berdi. O'sha men topolmagan kitoblar elektron variantlarini, kerakli audio kitoblar, istagan men o'zim hech qayerdan topolmagan kitoblarim topib menga tashrif berdi. Xuddiki respublika bo'lsa bitta men emas, u ham qatnashayotgandek harakat qildi. Bu bo'lajak turmush o'rtog'im. Ularga men kattakon rahmat aytmoqchiman.
Xudo xolasa. Yosh kitobxon tanlovi tugagandan so'ng. Yosh kitobxon tanlovi tugagandan keyin Xudo xolasa to'y. Hammani taklif qilaman. Rahmat sizga, kattakon baxt tilaymiz. Rahmat. Meni kuzatayotgan hammani taklif qilaman Xudo xolasa. Albatta. Rahmat. Taklif qilaman. O'tinglar. Rahmat. Yaxshi topshirib chiqing. Marhamat, raqam tanlang. 6-chi raqam. Do'stlik. Bir daqiqa vaqt ketdi. İki daqiqa vaqt belgilaymiz. Xo'p, do'stlik, avvalambor aytish mumkinki, insonda o'zining eng yaqin insoni bo'lish, ya'ni do'sti bo'lishi bu eng birinchi o'rindagi hayotidagi asosiy yo'ldir. Chunki hayotda insonda ishonadigan, u hayot yo'llarida har qanday qiyinchilik uchragan vaqtida unga ko'mak beradigan, yordam beradigan do'sti borligi uni o'sha hayotini yo'llarida qiyinchiliklarni bemalol yengib o'tishiga yordam beradigan tuyg'u deb hisoblaymiz. Bundan tashqari aytib o'tish mumkinki, do'stlik belgisi haqida o'zbek adabiyot, jahon adabiyotida shu qadar ko'p asarlarda uchraydiki, do'stlik belgisini do'stlik haqidagi she'rlar, shiorlar yoki asarlar har bitta asardan topishimiz mumkin. Shu jumladan o'zbek xalq og'zaki ijodi bo'lgan dostonlarning har birida o'zaro do'stlar uchrashishimiz mumkin. Hattoki o'sha dostonlarimizda eng shohi hisoblangan Alpomish dostonida ham o'sha Alpomishning do'sti Qoravoy o'sha do'stini aytishimiz mumkin. Bundan tashqari do'stlik belgilariga keltirganimizda jahon adabiyotida misol uchun Yashil kecha asarini keltirishimiz mumkin. Shohin afandining do'sti Rasim yoki Najib Tentak kabi do'stlari borligini. Bundan tashqari buyuk alloma Navoiy bobomizni shoh Husayn boy Qoravoy bilan o'zaro do'stligi va ikki insonning do'stligi asosida buyuk bir davlatni boshqarilganligi va o'zaro yaxshi siyosat olib borganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari Jack Londonning Oqsoyloq asarida hattoki insonlar emas, hattoki hayvonlarni ham odamlarga do'stligini ko'rishimiz mumkin. Insoniyatni o'zi hayotida har bir inson yoshligida bo'ladimi, o'rta yosh vaqtida bo'ladimi, uni o'zini do'sti bo'lishi bu hayot yo'lidagi uni bir tirgagi borligini ko'rsatishim o'tishimiz mumkin. Yana bir narsani unutmaslik kerak, inson uchun eng do'st har qanday do'st vaqt kelib insonga xiyonat qilishi mumkindir, lekin eng asosiy do'st bu ota-ona. Ota-ona hech qachon farzandga xiyonat qilmaydigan, ota-ona har doim farzandining yonida, u yaxshi kun bo'ladimi, yomon kun bo'ladimi birga turadigan insondir. Yaqin oila a'zolari, farzandlari, turmush o'rtog'i insonga do'st bo'lishi mumkin va har qanday do'stlik tuyg'ularini hurmat qilgan inson o'sha do'stlik eng takomilga yetishgan deb aytishimiz mumkin. Ostonjon, sizning ham xulosalaringizni eshitsak. Yosh kitobxon respublika bosqichida ilk bora qatnashdim. Respublika bosqichigacha birinchi marta ishtirok etdim va omadim kelib respublika bosqichida qatnashdim. Qo'ldan kelgancha harakat qildik va men asosiy olgan xulosam shu bo'ldiki, ko'proq men tashkilotchilarga rahmat aytmoqchiman, sababi aynan yosh kitobxon tanlovi tufayli men yana ham ko'proq kitoblar o'qidim va kitoblar o'qishga vaqt ajrata oldim deb hisoblayman. Chunki ish bilan bo'lamiz, o'qish bilan bo'lamiz, har doim ham istaganimizda kitob o'qishga imkoniyat bo'lolmaydi, lekin mana shu tanlov asosida men ko'proq kitob o'qish imkoniyatiga ega bo'ldim. Barcha tashkilotchilarga o'z nomimdan rahmat aytaman. Shu jumladan Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti tarix fakulteti 2-chi kurs magistrlariga o'zimni salomimni yo'llamoqchiman. Shu jumladan mana shu tanlovda qatnashishimga, menga ko'makchi bo'lgan, yordam bergan barcha do'stlarimga, tanishlarimga, yaqinlarimga, kollektiv a'zolarimga, ishxonamdagi barchalarga rahmat va salom yo'llamoqchiman. Bu tanlov davom etishini va yana ham yuqori pog'onalarda davom etishiga men tilakdoshman, chunki kelajak yoshlar qo'lida deyilganda yoshlar kitob o'qiydigan, ilm ma'rifatni tushunadigan, ilm ziyosidan bahramand bo'lgan yoshlar albatta O'zbekistonning kelajagi bo'la oladi. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling. Albatta. Buni haligi tanlovning mohiyatini chuqur his qilayotganingiz tashkilotchilarimiz tushunib turishibdi. O'sha haligi haqiqatdan shu tanlov bahonasida yoshlarni kitob o'qitishga undash edi aslida. Shu motivatsiya
kitob o'qitirish edi maqsad va ma'lum ma'noda bunga erishilyapti. To'g'ri. Qolgan narsalar hammasi nisbiy bir shunchaki sabab yoki nima xolos tashkilotchilarni prezidentimizdan boshlab to eng o'sha tashkilotchilarning har birining maqsadi shu edi va bu maqsadga erishayotganimizdan biz juda ham xursandmiz. Dostonjon juda yaxshi sharhlab berdingiz, sizga rahmat. Bu do'stlik haqida juda ko'p yozilgan. Hozir siz aytganingizdek mana bu o'sha maqollarda, xalq og'zaki ijod namunasi bo'lgan maqollarda, dostonlarimizda eng ko'p ulug'langan mavzulardan biri hisoblanadi. Mana Alpomish dostonini misol keltirdingiz, juda yaxshi misol. Biroq u yerda bir adashgan joyingiz bor. Alpomish dostonida Qoravoy degan obraz yo'q. Qorajon bor Alpomish dostonida. Qorajon, mana Shumboladagi Qoravoyga adashdi. Qoravoyga adashtirib oldi. Shumbolani ham aytmoqchi edim o'zi. Mana Rashad Nurgintekinning yashil kechasini misol keltirdingiz. Navoiy bilan Husayn Bayqori, mana Oqsoylar haqida misol keltirdingiz, bu misollaringiz asl. Lekin bilasizmi, kitobxon kitobdan olgan taassurotini va kelgan xulosasini bayon qilish kerakda. Keyin baribir o'sha bayon qilayotgan haligida ham mana dostonlardan boshlaganingiz yaxshi bo'ldi. O'sha fikrda mantiqiyligini ham o'sha ichchilik bo'lishi kerak edi nazarimda. Biroq biz sizga bergan javoblaringizdan kelib chiqqan holda 70 ball qo'ydim men. Sizga men 72 ball qo'ydim. Rahmat. Dostonjonga 71 ball qo'ydim. Rahmat. Dostonjon oxirgi shart bo'yicha 71 ballni qo'lga kiritdingiz. Sog' bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Ey barakalla, ajoyib ishtirok bilan tabriklaymiz va nihoyat ushbu shartlarni tugatib, ishxonangiz, hamkasblaringiz bag'riga qaytyapsiz. Hozir nasibsa, yana oldingi hayotimizga qaytamiz. Nasibsa, hali yana kitob o'qishda davom etamiz. Yana hali tanlovda qatnashish niyatlar bor. Chunki yiqilgan kurashga to'ymaydi deyishadi-yu. Yana bir harakat qilib ko'rsak, zarar qilmaydi. Hammaga rahmat aytaman. Sizlarga ham charchamanglar. Bitta yana o'qib ketibdi. Mana shu tanlovda qatnashishimga menga motivatsiya bergan va boshdan oxirgacha o'zining yordamini ayamagan do'stim Shuhratxonga ham salom aytmoqchiman. Hamda o'zimizning qadrdonlar guruhimiz bor. Sayfulla, Shahzod, Farroka degan og'aynilarim bor, akalarim. Hammalariga rahmat va salom yo'llab qolaman. Sog' bo'ling. Yana bir bor baxt tilaymiz. To'yga harakatni boshlab yuborasiz. Yuborsangiz kerak endi. Bugundan boshlab to'yga harakat boshlanadi, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Kuzatib qo'yamiz sizni. Sog' bo'ling. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Sanjar Shotimerov, Surxondaryo viloyati. Shu fursatdan foydalanib, salomlarim bor edi. Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat pedagogika universiteti Termiz filialining barcha ustozlariga, talabalariga o'zimni samimiy minnatdorchiligimni izhor qilmoqchiman hamda menga shu yosh kitobxon ko'rik tanlovining respublika bosqichiga yetib kelishimga yordam bergan Sirojiddin aka Choriyev, yoshlar ishlari agentligi Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat pedagogika universiteti Termiz filialining yetakchisi, bo'lim boshlig'i Shahzod aka Tursunov va ustozlarim Nasiba opa, Rayim Nazarova va boshqa ko'plab barcha meni ekran orqali ko'rib turgan yaqin do'stlarimga o'zimni samimiy minnatdorchiligimni, salomlarimni yetkazmoqchiman. Qolaversa, meni shu yerda kelishimga birinchi sababchi bo'lgan, tirgak bo'lgan insonlar otajonim, onajonim, uyda televizor qarshisida, balki onlayn ko'rib turgandir, balki endi ko'rishar. Ularga o'zimni rahmatlarimni aytmoqchiman. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Shular borki, shularning mehnati samarasi o'laroq men shu davraga, shu yergacha yetib keldim. Ilohim, ularning ishonchini oqlashga harakat qilaman. Sog' bo'ling, jonlari sog' bo'lsin. Sizdek farzandlari borliklaridan albatta hozir faxrlanib turishibdi. Rahmat. Sog' bo'ling, omad tilaymiz. Sizlarni haligi energiyalaringdan oshiryapti. Nima qilyapti bu? Hayajonlanib ketyapti mikrofon ham. Yaqinroq turing. Bo'ldi, boshqa urmaydi. Marhamat, raqam. Birinchi raqam bo'la qolsin. Birinchi raqam. Mavzu mas'uliyat. Bir daqiqa vaqt ketdi. Mas'uliyat mana tanlovdagi mas'uliyat emas, aytsa bo'ladi. Mas'uliyat.
Pastik şart bilan. Mas'uliyat bilan yondashib kelish. 8. Samarali. Marhamat 2 daqiqa. Mas'uliyat insonni muvaffaqiyatga erishishning birdan bir kaliti hisoblanadi. Inson har bir narsaga mas'uliyat bilan yondashsagina o'zining muvaffaqiyatini kalitini topa oladi deb o'ylayman. Mas'uliyat haqida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev shunday dedilar. Qachonki davlatimiz yuksaladi, yoshlarimiz mas'uliyatli bo'lsa, har bir kadr o'zining vazifasiga sidq dildan yondashib o'z ishini bajarar ekan, davlatimiz albatta eng rivojlangan davlatlar safiga kiradi deb aytib o'tadilar. Bugungi kunda yoshlarga ham yoshlar vazifasi, yoshlarning oldiga ham ulkan mas'uliyatlar qo'yilmoqda. Xususan yosh kitobxon ko'rik tanloviga ham kirib kelishimizning o'zi bugungi kunda viloyatimizni shonini himoya qilishimizning o'zi ham bizning bo'ynimizdagi mas'uliyat hisoblanadi. Mas'uliyat haqida barcha asarlarda aytib o'tilgan. Xususan o'sha har bir shaxs, har bir kasb egasi o'zini ishiga sadoqat bilan, mas'uliyat bilan yondashishi kerak. Mas'uliyat insoniy tuyg'u hisoblanadi. Olmas Umarbekovning Fatima va Zuhra romanini oladigan bo'lsak, shu yerda Ali Qulov, kapitan Ali Qulov obrazini oladigan bo'lsak, u kishi jinoyatni ochishda kasbiga sadoqati, mas'uliyati bilan Yo'g'on tepadagi narko biznes bilan shug'ullanadigan guruhni fosh etadi hamda sadoqatini isbotlaydi, kasbiga mas'uliyatini isbotlaydi. Mas'uliyat insonni yuksaklikka olib chiquvchi cho'qqi hisoblanadi, xususan o'sha ezgulik bilan yondashilgan mas'uliyat ham insonni o'sha barcha ishlarni amalga oshirishga yordam beradi. Avestoda ham mas'uliyat haqida ishlar, mas'uliyat haqida gaplar borgan. Avestoning bosh mavzusi ezgu fikr, ezgu amal, ezgu so'zdir. Ya'niki ezgulik bilan qilingan mas'uliyatli ish albatta amalga oshmay qolmaydi dedi. Qanday gap borasiz o'rta bizni? Mas'uliyatni o'chkarsizing yaxshi yozasiz. Oldi inshaalloh endi. Mas'uliyatdan sahnaga chiqdim, shuncha kim gapiryapti? Abdurov Fitrat ham o'zini o'sha erkaklar qanday mas'uliyatga ega bo'lishi kerakligi, uylanayotgan yigit va uylanayotgan qizning bo'ynida qanday mas'uliyat borligi ekanligini o'zining Oila nomli asarida aytib o'tgan. Rahmat. Sanjarbek, sizni tanlov haqidagi xulosalaringiz haqida. Tanlovga tayyorlanish menda ham ochig'i juda qiyin bo'ldi. Tanlovga 3 soat uxlab tayyorlandim. O'qish, o'zimni shaxsiy ishlarim bilan 3 soat Soat 4'dan 7'gacha uxlab 3 soat tayyorlandim kechqurun. Imkoniyatimiz shu yerga yetib kelganligini o'zi baxtimiz eng avvalo. Shu yerda turib men ota-onamga eng avvalo o'zimni samimiy minnatdorchiligimni ta'zim qilib yo'llamoqchiman. Shular bor ekan, shu sahnaga, shu oliy dargohga bugun yetib keldim. Viloyatimiz shonini himoya qilish meni bo'ynimga mas'uliyat qilib topshirilgan ekan. Shu vazifani qo'ldan kelgancha amalga oshirdim. Imkoniyatim darajasida bundan juda ham xursandman. Marhamat hakamlar. Biz Sanjarbekka shu butun o'sha mazmun va mohiyatni ifodasidan kelib chiqqan holda 76 ball baho qo'ydik. Bu meni baho. Rahmat ustoz. 76 ball. 78 ball. Sanjarbek, sizni tabriklaymiz. 76 butun, unda 7 ball bor sizda. Rahmat. Sog' bo'ling. Yana tilaklarim bor, qolib ketdi. Mayli, bemalol. Sirdaryodan bir vagon tilak olib kelgandim. Yarmini bu yerda aytib ketdim. Poyezga qo'shibmi? Ha, poyezga qo'shib bir vagon ortib kelgandim. Yarmini u yoqda aytishga imkoniyatim darajasida, vaqtim yetganicha yondashdim. Meni ko'rib turgan do'stlarim bor. Abrorjon, Faxriddinjon, Elmurod Jon, Jalol Jon, Asqat Bek, Muslim Bek, do'stlarim bor, Eldor Jon, kursdoshlarim, do'stlarim, yaqinlarim. 4 yil birga Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Universiteti Termiz filialining tuprog'ini yalab, bir stulda, bir partada o'tirib, yonma-yon hamkasb bo'lib, ham fikr bo'lib, birgalikda universitetni talabasi bo'lish sharafiga muvaffaq bo'lib shu oliy dargohni oxirgi yilimiz bu yil. Shularni borga shukr. Shularni xizmatda, shularni mevasi mahsuli ekanmiz. Bugun shu yerga kelish bizga nasib qilgan ekan. Ishonchini oqladim deb o'ylayman shularni. Albatta. Kitob o'qiysizu ishonchni oqlamaysizmi? Ularni oldida ham yorug' yuz bilan Surxondaryoga qayting, eson omon yetib oling. Yo'lingiz bexatar. Rahmat. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Alisher Obidov, Navoiy viloyati. Menga kitobga mehr o'rgatdi. Mehr uyg'otgan otajon onajonimga ming rahmat aytaman. Umrlari uzoq bo'lsin.
Sağ olasın. Maşallah. Kelib meni onajonim qo'llab-quvvatlab turibdilar. Otajonim telefon qilib duo qilib turibdilar uyda. O'z minnatdorchiligim bildiraman. Ming rahmat otajon, onajon. Navoiy viloyat xalqiga duo qilib turgan 25-chi maxsus maktab direktori Azim Usmonovichga o'z minnatdorchiligim bildiraman. Maktab internat jamoasiga o'z minnatdorchiligim bildiraman. Barcha-barchaga men duo qilib turgan Navoiy viloyat xalqiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman shu yerdan. Sağ bo'ling. Sizga omad tilaymiz. Yaxshi topshirib chiqing. Assalomu alaykum barchaga. Va alaykum assalom. Raqam tanlang Alisher. 11-chi raqam. 11. Alisher, mavzu tafakkur. Bir daqiqa vaqt ketdi. Alloh taolo tomonidan insonga eng berilgan buyuk ne'mat bu tafakkur hisoblanadi. Har bir insonda fikrlash, ong, aql, tuyg'usi berilgan. Bu insonni bu dunyoga kelishidagi yurish-turishida, hayot tarzida tafakkuri orqali boshqaradi va bu tafakkur insonni yuksaklikka olib chiqadi. Inson tafakkur qilishda o'zining bu hayotda Bilimning bilimdonlikning yuqori darajasiga o'tish tafakkurli elektori. Ongning. Ongning. Ong va ilmning. Ong bilan ilmning. Ong bilan ilmning. Yo'q, ilm tafakkurning mevasi. Faqat ongning. Ongning yuqori bosqichi. Inson qadrining bo'lmasi, lekin u o'zining tafakkuri orqali bu vaziyatdan chiqadi va o'zining tafakkuri orqali qanchadan qancha insonlarni ko'radi va bu tafakkurida uning yuksaklikka olib chiqadi va bu asarda juda ham yaqqol ko'rsatilgan. Maymun yetaklagan odam asarda ham o'sha bosh qahramonni maymun yetaklagan maymunni bilan o'sha rasmda o'zining tafakkur olami chizgilari ko'rsatiladi. Yana Alisher Navoiyning asarlarida, dostonlarida Mahbubul Qulub, Lison Tayir dostonlarida ham tafakkur olamining yanada cheksizligi haqida ko'rib o'tamiz. Tafakkur jurnali ham chiqadi. Yurtimizda tafakkur jurnalida ham dunyo ko'plab maqollar, yaxshi maqollar chiqadi. Tafakkur olami keng insonning hayotda yashashi, rivojlanishi juda yuqori bo'ladi. Rahmat. Alisher, endi sizni ham dilingizdagi gaplaringizni eshitsak. Avvalambor, meni shu darajagacha yetkazgan, meni shu yerga kelishimda kitobga mehr uyg'otgan onajonimga, otajonimga ming rahmat aytaman. Umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Meni shu barcha imkoniyatlarni yaratib berdilar kitob o'qishga. Hamma ishlardan ozod etdilar. Mayli, kitob o'qigan bo'lam, ishsiz bo'lgan paytlarimda ham menga kitob o'qi deganlar. Mayli, bo'lam, sen ilm olsang bo'ldi. Ming rahmat onajon, dadajon, ming rahmat. Men ishonchlaringizni oqlolmadim. Lekin baribir men sizlarga yuksak natijalarni bu hayotda ko'rsataman va yuzlaringizni yorug' qilaman. Butun O'zbekistonda kechirim so'rayman, ishonchlaringizni oqlolmadim. Sizga ham rahmat. Marhamat hakamlar. Alisherjonning onalari bir tursalar, bitta olqishlab qo'yinglar. Shunday tarbiyali bola uchun Alisherjon, siz juda katta savobli tashkilotda ishlar ekansiz. Har kim ham ishlayvermaydi edi. Har kimni ham o'sha ko'zingizga termulib turgan Xudo qaysi tomondandir jismoniy tomondan ozginagina kamchiligi bor odamlarga bir katta savob ish qiladigan odamni yo'lini o'zi ochadi. Siz yig'lamang. Sizni qilayotgan mehnatingiz dunyodagi eng sharafli. Kerak bo'lsa bizning mehnatimizdan ham oliy mehnat. Sog' bo'ling bolajonim. Ballar. Men 60 ball qo'ydim. Rahmat. 60 ball, 60 ball. 62 ball. Rahmat.
Ushbu shart bo'yicha 60.7 ball bor sizda. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Ishonchlarni oqlolmadim. Bunday demang. Sizdek farzandni tarbiya qilishgan uchun ularga barcha yosh kitobxon tanlovda ishtirok etayotganlar nomidan o'zim nomimdan rahmat aytaman. Ular ham bilib turibdi, chunki kitobxon farzand tarbiya qilish oson ish emas. Rahmat. Sog' bo'ling. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Fatima Mamtaliyeva, Andijon viloyati. Hozircha ketayotgan natijamiz yomon emas, buni oqlashingiz kerak. Ortingizda butun Andijon ahli qarab turibdi, sizga ishonib, ayniqsa kichkinagina yosh bolangiz ham sizga umid qilib turibdi. Albatta ularning ishonchini oqlashingiz lozim. Hozir men nafaqat Andijon, balki Namangan shahrini oqlashim kerak, chunki ota-onam Namanganda istiqomat qiladi. Hozir meni ikkita viloyat qo'llab turibdi, shuning uchun ishonchlarni oqlashga harakat qilaman. Biz sizga ishonamiz, omad yor bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom, raqam tanlang. 9-chi raqamni o'qisin. 9. Bugun sizning chekingizga tushgan mavzu shijoat. 1 daqiqa vaqt ketdi. Shijoatdagi imkoniyatlar. Matonat, shijoat. Alo. Orchi tushundirdi. Joyda ishlamchi juda yaxshi. Ya'ni Marhamat, 2 daqiqa. Bilamizki, shijoat insonga xos bo'lgan xususiyatlardan biri sanaladi. Shijoat haqida gap ketadigan bo'lganda, shijoat haqida xalq og'zaki ijodida ertaklarimizda ko'plab misollar uchraydi. Masalan, masallarda, matallarda insonni shijoatli bo'lishga undaydigan o'rinlar uchraydi. Bundan tashqari, mumtoz adabiyotda ham Alisher Navoiy asarlarida, Bobur asarlarida shijoatli bo'lishga chorlaydigan o'rinlar uchraydi. Bizning shijoat haqida gap ketadigan bo'lsa, tarixiy ajdodlarimizga e'tibor bermasdan iloj yo'q. Masalan, shaxsan ayol kishi, o'zim ayol kishi sifatida oladigan bo'lsam, Tomarisning jasorati, Tomarisning shijoati biz ayollarimizni irodaga, kelajakka ishonchga chorlaydi. Yoxud o'zbeklarning buyuk turon turk vakillarining shijoati, bugungi kundagi erishayotgan g'alabalari, bugungi kunda bizga olib kelayotgan mukofotlari ularning ayni shijoati, mehnati samarasi hamdir. Zamonaviy o'zbek adabiyotida ham shijoat to'g'risida ko'plab manbalar keltirishimiz mumkin. Masalan, men Asrga tatigulik kun romandagi Edigey Boron obrazi timsolidan haqiqiy 20 asrdagi shijoatni o'zida jamlagan inson qiyofasini ko'raman. Chunki o'sha kommunistik jamiyatni, kommunistik mafkurani o'ziga bog'lagan zaminda o'sha muqaddas tuproqqa, muqaddas vatanga sodiq qolish, avlodlar an'anasi, avlodlar sha'nini himoya qilish dek vazifani oddiy mehnatkash Edigey Boron olib borayotgani insonni hozirgi kunga ishonchga chorlaydi. Har qanday an'analarni shijoat bilan yengilmasdan baralla kuylash kerakligi, chunki orqada vatan sha'ni, kelajakka ishonch, farzandlarga, avlodlarga beradigan nima beraman deya oldim degan manba bo'lish kerakligi uchraydi. Shijoat shuning uchun bugungi kunda ham insonning eng oliy xususiyati bo'lish kerak menimcha. Fatimaxon, nimalar oldingiz bu tanlovdan? Tanlovdan ko'p narsalar oldim. Masalan, vaqtni qadriga yetish kerakligini oldim. Ayniqsa hozir. Ayniqsa hozir umuman, chunki farzandlarim uxlaganda o'qiyman. Shu qachon uxlarkin deb o'tiraman. Ular uxlaganda o'zim uyqum kelib qoladi. Shunda vaqt juda ham tez o'tib ketayotgandek ko'rinadi. Yoshligimda vaqt o'tmasdi. Hozir vaqt kundan kunga tez o'tyapti deb vaqtni qadriga yetishni o'rgandim. Keyin u ishonchga o'rgandim, chunki o'zimga bo'lgan ishonchni amalga oshirishga o'rgatdi bu tanlov. Bundan tashqari, tanlov orqali o'zim o'qimagan ko'plab asarlarni o'qidim.
Hayotda nimanidir maqsad qilib yashash, nimagadir umid qilish eng asosiy manba bo'lishini va bu jarayonda albatta halollik insonni bosh mezoni bo'lish kerakligini, har qanday aldov bilan hech qanday natijaga erishib bo'lmasligini, qachonki sen halol bo'lsang, Alloh sen bilan birgaligini, Alloh seni qo'llab turishini his qilsang, yaxshi natijaga erishishingga, bunga Allohning o'zi ko'mak berishiga ishonch hosil qildim. Va bizni o'sha har yilgi tajribadan kelib chiqqan yana bir xulosamiz bor. Bu yosh toifasida kitobxon onalar bor. Onalar juda ham ko'p. 2-ta, 3-ta farzandi bor, 1-ta farzandi bor. Bular haqiqatan ham bolasidan ortib, ularni uxlatib, keyin kitob o'qishadi. Odamni mana shunaqa paytda bir ko'ngli taskin topadigan joyi ertaga bu bolalarning kelajagidan xalqimiz ko'ngli to'q bo'lsa bo'ladi, chunki kitobxon onaning bolasi endi u umuman bir ziyoli, haqiqiy yurtni farzandi bo'lib voyaga yetadi. Buning uchun kitobxon onalarimizga alohida biz minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Rahmat. Marhamat ustoz. Bu shijoat degani muayyan bir vaziyatlarda o'zini namoyon qilish imkoniyatida. Bu imkoniyat odamni o'zida ichkarida zaxira sifatida bo'lish kerak. Men o'ylayman, mana bugun bu jarayonga yetib kelgan bizi davogarlarimizni hammasida shu shijoat bor. Agar shu shijoat bo'lmagan deydi, ular buncha hali to'siqlardan, sinovlardan o'zlariga kuch, ishonch, shijoat topolmasdan u yarim yo'lda qolib ketgan bo'lishardi. Men o'ylayman, bulardagi shijoat hali oldinda o'zlarini hamma tomonlama namoyon qilish uchun imkoniyatlarni beradi. Albatta, bugun bularni hammasi ham bu yerda o'zini to'liq ko'rsata olayotganlari yo'q. Lekin hozir bu qizimizga, Fatimaxonga biz o'sha birinchi qismi uchun, ya'ni o'zlarining savollariga shijoatga bergan javoblari uchun minnatdorchilik sifatida 77 ball baho qo'yamiz. 81 ball. 77 ball. Fatimaxon ushbu shart bo'yicha 78.3 ballni qo'lga kiritdingiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Va bu shartda hozircha eng yuqori natija. Sog' bo'ling. Rahmat. Hayajonlandim juda ham, baribir hali mas'uliyat bo'ladi, lekin yelkamdan tog' ag'darilganday bo'ldi. Shu munosabat bilan men ham o'zimni so'zlarimni aytmoqchiman. Bemalol. Meni qo'llab turgan hammaga, qarindoshlarimga, yaqinlarimga, ota-onam, singlim, hammasiga, singlimning oila a'zolari, umuman tanishlarimning hammasiga, guruhdoshlarimga, boshqa yaqin tanishlarga, shu jumladan 35-chi maktab jamoasi, maktabimiz kutubxonachisi Nargiza opaga alohida minnatdorchiligimni shu bundan tashqari Andijon yoshlar agentligiga alohida Nazira opaga alohida o'zimni rahmatlarimni aytmoqchiman. Qolaversa oila a'zolarimga, ovsinlarimga hammasiga rahmat aytaman. Menga yordam berganliklari, qo'llab-quvvatlaganliklari uchun inshaalloh ishonchlarini oqlayman degan umiddaman. Albatta siz ishonchlarini oqladingiz. Bemalol yorug' yuz bilan viloyatingizga borsangiz bo'ladi. Keyingi faoliyatingizda ham biz sizga faqat va faqat omad tilaymiz. Rahmat, rahmat. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Askar Yeshmuratov, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Oxirgi shart, endi umuman hayajon ham yo'q. Birinchidan hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa. Shu tanlovda qatnashganimdan o'zidan xursandman. Shunga shukr qilaman. Tanlovda ishtirokingiz o'zi katta baxt, chunki bu Qoraqalpog'istondan barchaga ham nasib etavermaydi. To'g'ri. Yaxshi topshirib chiqing, omad tilaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Raqam tanlang. 8-chi raqam. 8. Bir daqiqa vaqtni belgilaymiz. Mavzu komillik. Marhamat, 2 daqiqa vaqt ketdi.
komil inson bo'lish uchun albatta har tomonlama yutuq ham ma'nan ham ma'naviy hamda jismonan tarafdan yutuq hisoblangan yutuq bo'lishga intilish kerak. Ana shundagina komillikka erishish mumkin. Komillik haqida ko'plab asarlarda so'z yuritiladi. Jumladan Alisher Navoiyning Mahbub ul Qulb asarida va juda ko'plab asarlarda komillik haqida so'z yuritilgan. Komil inson bo'lish uchun nima qilish kerak? Inson avvalo buning uchun bilim olishi, sadoqatli bo'lishi, oilasiga sadoqatli hamda jismonan chiniqqan insonlar komil inson hisoblanishadi. Jumladan Alisher Navoiyning Farhod va Shirin dostonidan misol keltiradigan bo'lsak, Farhodni jasoratiga to'xtaladigan bo'lsak, aynan komil insonni jasorati shu yerda mujassam hisoblangan. Sababi Farhod o'z sevgisi yo'lida umuman ariq qazishda jismoniy mehnatdan tosh yo'nishni hamda hunarni ham o'rganib shu hunarlarni o'rganishga harakat qiladi. Hunarni asrabon netkumdir oxir olib tuproqqa ketkumdir oxir degan misralar ham aynan shu asarda ko'rsatib o'tilgan. Komillikka intilish uchun yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek bilim olishimiz, sport bilan shug'ullanishimiz kerak bo'ladi. Komillikka erishimizda shu tanlovning ham alohida o'rni bor. Kitobni prezidentimizning shu 5 tashabbusida jamlangan qoidalar ham aynan shu komillikka intilish yo'lidagi harakatlardan biri hisoblanadi. Komil insonni tarbiyalashda biz o'qituvchilarni ham o'z hissamiz qo'shishimiz kerak. Eng uzoq hududdan tashrif buyurib, mana bir respublika shanini himoya qildingiz ushbu tanlovda. Qalbingizdan nimalar kechyapti? Qaysidir donishmand aytgandek, bu yerga kelib hech narsa bilmasligimni bildim men. Sababi viloyatlarda endi saralash bosqichlaridan o'tib keldik, o'qidim, harakat qildim, ammo demakki bilimim shu joyda, ya'ni birinchi o'rinni yoki sovrinli o'rinlarni olishga yetmas ekan bilimim. Demak, yana ham harakat qilishim, o'qib izlanishim kerakligini anglab yetdim. Yana ota-onamga Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot tumani Tirkish qishlog'i aholisiga hammasiga salom yo'llayman. Ota-onamga alohida minnatdorchilik izhor etaman bizni kitobga oshno qilganliklari uchun hamda shunday mana shunday sahnalarni ko'rishimizga ustozlarimizni marhamatingizni chekiyo'q. Yana bitta gapni aytib qo'yishim kerak. Hamza aka, aynan birinchi navbatda qatnashishimga siz boshlovchilik qilish, sizni ko'rish uchun ham shu tanlovga qatnashganman. Juda ham yoqimli, lekin kutilmagan gap bo'ldi. Marhamat. Asqar, katta rahmat sizga. Shu odamda dunyo qarashi keng bo'lsa, ifoda ham topilaveradi. Odamzodning bilimini namoyon qilish shakli bu so'z, til. Siz juda yaxshi haligi bir tafsilot bilan boshladingiz. Keltirgan misollaringiz juda yaxshi. Bularni hammasida o'sha mavzuni yoritishga harakat qildingiz. Ayniqsa o'sha lay hunarni asrabon netkumdir oxir. Bu endi mavzudan ko'ra hunar degan bir yo'nalishga ko'proq daxldor edi. Lekin o'shani mavzuingizga bog'lash imkoniyati bor edi. Ana o'sha bog'laganingizda juda ham zo'r bo'lardi. Men o'ylaymanki, siz bergan javoblaringiz albatta o'zingizni hozirgi tasavvur va dunyoqarashingizdan kelib berilgan javoblar. Men sizga 66 ball baho qo'ydim. Rahmat. 70 ball. 65 ball. Rahmat. Asqar, ushbu shart bo'yicha 67 ball bor sizda. Marhamat, salomat bo'ling. O'zim natijalarimdan umuman qoniqmadim. Albatta, mendan umid qilgan, meni g'olib bo'ladi deb o'ylagan insonlardan uzr so'rab qolaman. Yo'q, hali oldinda boshqa keyingi yilda ham ishtirok etishingiz mumkin, chunki yosh kitobxon tanlovi har yili bo'ladi va siz uzr so'rashingiz menimcha biroz noto'g'ri, chunki shu yerni o'ziga kelishning o'zi katta bir shijoatni, mehnatni talab etadi. Yorug' yuz bilan qayting. Rahmat. Shartimizni bajarish uchun navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Shamshoda
Hamdamova, Buxoro viloyati. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat, xudoga. Tayyormisiz? Albatta, tayyorman. Nasib etsa, xudo o'zi qo'llasa, harakat qilaman. Yaxshi mavzu, chiroyli mavzu tushadi deb o'ylayman va yaxshi sharhlashga harakat qilaman. Biz sizga ishonamiz. Qolgan shartlarga o'xshab, bu shartda ham yuqori natijalarni qo'lga kiriting. Inshaalloh, aytganingizga sin, rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Alaykum assalom. Chamshoda bizda 4, 12, 13, 14, 15-chi raqamlar bor. 15-chi raqam. 15-chi raqam. Demak, sizning mavzuingiz taraqqiyot. Bir daqiqa vaqt ketdi. Bugungi taraqqiyotda mesajdan 3-chi o'rindan sertifikatsiya qoldimi? Marhamat, 2 daqiqa vaqt boshladik. Taraqqiyot. Taraqqiyot so'zi bu taraqqiyot bu har bir davlatning eng muhim har bir inson uchun eng avvalo taraqqiyot muhim rol o'ynaydi. Har bir davlat har bir davlat taqdirida taraqqiyotning o'rni beqiyos. Eng avvalo taraqqiyot uchun tarbiyaga e'tibor qaratish lozim. Yurtimizda ham bejizga yoshlikdan, go'daklikdan to'g'ri tarbiyaga amal qilish g'oyalari ilgari surilmaydi. Zero, Poincaré gipotezasining asoschisi Henri Poincaré tabiri bilan aytganda, har bir davlatning farzandlarining taraqqiyoti uning axloqiy fazilatlarida, ilm-fandagi yutuqlarida va kashfiyotlarida namoyon bo'ladi deyiladi. Bu dunyoda, bu o'tkinchi dunyoda faqat maishiy hayotga berilmay, yangi kashfiyotlar qilib yashashga chorlaydi. Taraqqiyot bu insonni oldinga, doimo olg'a intilishga yetaklaydigan tuyg'u hisoblanadi. Buning uchun esa umid bo'lish kerak. Eng avvalo bu hayotga keldikmi, umid qilib, sabr bilan umid qilib yashamog'imiz lozim. Shundagina o'z maqsadlarimizga yetishamiz. Har bir davlat rivojida taraqqiyot muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Xususan bir qanday asarlar bilan bog'laydigan bo'lsak, bir qancha asarlarda taraqqiyotga yetaklovchi g'oyalar ilgari suriladi. Xususan Abduqayyum Yo'ldoshevning Poincaré hikoyasida ham insonlarni doimo hech qachon chekinmaslikka, olg'a intilishga da'vat etadigan tuyg'ular aksini topgan. Shuningdek, mumtoz adabiyotimizga ham taraqqiyotga muhim ahamiyat qaratiladi. Taraqqiyotning eng muhim bosqichi bu tarbiya hisoblanadi. Tarbiya sharqda eng avvalo tarbiya muhim ahamiyatga ega. Zero Shams Jaloliddin Rumiy tabiri bilan aytganda, agar insonning tanamiz ruh, tanamiz ot bo'lsa, ruh uning suvorisidir. Shuni bilginki, ot yemish hech qachon suvoriyga ozuqa bo'lmaydi. Tafakkurimizni boyitishmog'imiz lozimligini yana bir bor amin bo'lamiz. Rahmat. Shamshodaxon, sizning tanlov haqidagi fikrlaringiz qanday? Tanlov ajoyib o'tyapti albatta. Barcha tanlov tashkilotchilariga rahmat, hukumatimizga shunday imkoniyatlar bergan hukumatimizga rahmat. Bunday yurtda, bunday zamonda yashaganimizdan hamisha faxrlanamiz. Zero ilm va ilmlilar qadrlangan yurtda hamisha taraqqiyot, rivojlanish bo'ladi. Rahmat. Gapirib berdingiz taraqqiyotni, o'zingiz bilganingizcha. Mana Abduqayyum Yo'ldoshevdan misol keltirdingiz. Mana mumtoz adabiyotdan namuna keltirdingiz, Jaloliddin Rumiydan misol keltirdingiz. Lekin Shamshodaxon, menimcha ozgina hayajonlandingiz. Shuni teskari qilish kerak edi nazarimda. Bu yerda fikr mantiqiyligi degan band turibdi. Shuning uchun oldin shu mumtoz adabiyotdan kelib, keyin bu yoqqa kelish kerak edi nazarimda. Mana taraqqiyotni tarbiyaga bog'layapsiz, bu ham bog'lanadi, lekin taraqqiyot birinchi navbatda ilmga, ma'rifatga bog'lanadi. Mana bugun ham yurtimizda eng katta nima uchun ilm ma'rifatga urg'u berilyapti? Chunki biz yangi bir taraqqiyot haqida gapiryapmiz. Shularga bog'laganingizda men o'ylayman, yana ham chiroyli chiqqan bo'lardi. Hayajonlandingiz. Hayajonlandingiz albatta. Men o'ylayman, sizni bergan javoblaringizdan kelib chiqib 65 ball qo'ydim men. 65 ball. Mani balim 65 ball. Shamshodaxon, sizda 65 ball bor. Rahmat ishtirok uchun. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Javlonbek
O'razaliyev, Jizzax viloyati. Kayfiyatlar zo'r. Chunki yutqazadigan narsaning o'zi qolmadi. Shayx Sadi aytganidek, tili hayotidan qo'l yuvguchi kishidek tili uzun kishi bo'lmas deb. Shuning uchun oxirgi imkoniyatdan erkin foydalanib, dilimizdagi gaplarni aytamiz. Marhamat. Omad yor bo'lsin. Yaxshi uddalab chiqing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Javlonbek, raqam tanlaysiz? 4-chi raqam bo'lasin. 4-chi raqam. Mavzu g'urur. 1 daqiqa vaqt ketdi. Biz yosh kitobxondagilar shunga yaqin oila bo'lib ketdikki, hatto mana hozir menga raqib bo'lsalamlik opa deb qo'ygan Fatima opani, o'kishini turmush o'rtoqlarini, mana farzandlarini o'ynatib yuribmiz. Qarayim bolajon chiroyligini, bu bola ham kitobxon bola bo'lishiga hali umid qilamiz. Marhamat, 2 daqiqa vaqtni belgilaymiz. G'urur so'zi arabchadan olingan bo'lib, ot so'z turkumiga mansub. G'urur qadimdan bizning o'zbek xalqimizga, o'sha turkiy xalqlarimizga mos bo'ladi. Ya'ni Bilga Xoqon bitiklarida ham turklar har qancha urushlarda boshqarda yengilsa ham o'z g'ururini saqlab qoldi, bir el bo'ldi degan narsalar ko'tariladi. Undan tashqari bizning dostonlarimiz, Alpomish Gurol dostonlarida ham yovga hech qachon past ketmaslik ko'rsatiladi. Misol uchun Alpomishning qalmoqlarga o'z g'ururini ko'rsatganini ham misol keltirish mumkin. Janglarda ham hech qachon past ketmaydi. Undan tashqari Kun tug'mish dostonida ham o'sha Kun tug'mishning o'sha Qoraxonga hech qachon past ketmay o'z g'ururini saqlab qolgani beriladi. Zamonaviy adabiyotlarimizda ham misol uchun tushda kechgan umrlarda Rustamjon juda g'ururli inson bola bo'ladi. Misol uchun ayolning ustiga suv to'kib yuborganda o'sha tepa qavatga chiqib o'sha boshqa millat kishisi bilan o'sha o'z shani, oilasining g'ururi uchun kurashadi. Undan tashqari mana Mahful Qulub asarida ham inson tavoziyali bo'lish kerak deydi Alisher Navoiy, lekin asli g'ururini unutib qo'ymaslik kerak. Tavozi degani birov bilan yer bo'lmaslik kerak degan masalani ko'taradi. Undan tashqari Jek Londonning Shimol hikoyalari hikoyasida ham boyagi yigit o'z sevgisini izlab yurib o'sha payti yo'ldan ovuldan pul olib ketgan bo'ladi. O'sha g'ururim yo'l qo'ymadi deydi. O'layotgan joyimda 30 kun och qolib bo'lsa ham deydi, o'sha pulingni olib kelib berdim, o'shaning uchun qaytib keldim deydi. Lekin narigi sevgan qizi bilan Arslon yolli yigit halok bo'ladi. O'shaning uchun g'urur masalasi bizning hayotimizda muhim o'rin tutadi. Boshqa asarlarga to'xtaladigan bo'lsak, mana misol uchun Bosh chavandoz asarida ham Thomas Mayn Ridda Moritz Gerald o'z g'ururini namoyish qiladi. Kapitan Kassi Kalxovunga hech qachon past ketmaydi va o'sha payti ham uni boshida jinoyatchi ekanligini bilsa ham toki oxiriga yetib borguncha o'z g'ururini poymol qilmasdan, ayniqsa qiz Luizaning g'ururiga shikast yetkazmaslik maqsadida o'sha qizning nomini aytmaydi, oxirgi toki savol javob bo'lib turib sud bo'lmaguncha. Javlonbek, qulog'imiz sizda. Ushbu tanlov tashkilotchilariga eng avvalo rahmat aytmoqchiman. Toki prezidentdan tortib, tashabbus qilganlardan tortib, mana shu ko'rsatuvni tashkillashtirilganlar, Yoshlar ishlari agentligi, hakamlarga, boshlovchilarga, mana bu Yoshlar ishlari agentligi ekspertlariga, Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligiga, chiroqchi, bezakchi, xullas sahna ortidagi hammaga ham rahmat aytmoqchiman. Ushbu bilamiz, tanlovni tashkillashtirish oson emas. Undan tashqari meni mana shu yerga kelishimda katta xizmat ko'rsatgan avvalo onam Guloyim opa va otam O'rinboy akalarga rahmat aytmoqchiman, chunki o'sha farzand sifatida menga hamma imkoniyatlar yaratib berdi. Undan tashqari tumanimiz hokimi Zafar Sharopovichga va tumanimiz Yoshlar ishlari agentligi bo'lim boshlig'i Zokir Mullajonovga, tuman axborot kutubxona markazi raisi Umid akaga, shuningdek o'sha kitobxonlikda qatnashishimga imkoniyat yaratib bergan Westminster universitetini ilmiy ishlar bo'yicha dekani Ikrom aka va Nilufar opalarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shuningdek, mana bu kitobxonga tayyorlanishda savol javob qilishda menga elektron va badiiy kitoblarni berib turgan, ba'zi o'qiy olmagan kitoblarimni adiblarni audio qilib menga jo'natib turgan uka va singillarimizga ham alohida rahmat aytmoqchiman. Shuningdek, mana bu men tuman kengashi deputatiman, Jizzax viloyati Zarbdor tumanida. O'sha deputatlik faoliyatida va Oliy Majlis Senat huzuridagi Yoshlar parlament a'zosiman. Ushbu siyosiy faoliyatimda o'ziga xos ko'mak bergan Senat raisi Tanzila Norboyevnaga va Yoshlar parlament raisi Mohsitir Muhammad Yunusovlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat. Rahmat. Mana deputat kitobxonlarimiz bor ekanmiz, oxirida bilyapmiz. Marhamat. Tarkibimiz nihoyatda xilma-xil, rang-barang. Lekin biz uchun bularni hammasida javoblar muhim.
Umuman gurur bu insanı, insaniyligini bilgileydigen baş faziletlerden bittesi. Siz her halde imkaniyet dairesinde bir yaratışka hareket kıldınız. Ben sizge 74 bal baha koydum. Rahmat. 75 bal. 73 bal. Rahmat. Ushbu shart bo'yicha umumiy hisobda 74 balni qo'lga kiritdingiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Men o'zi avvalo Allohning qazo va qadariga juda kuchli iymon keltiraman. Demak, Allohning qadari bo'yicha men o'rnim shu yerda ekan, mana shu yergacha yetib kelishim nasib qilgan ekan va mehnatlarimga ham samarasida bo'ylayman. Ko'rdim, ishtirokchilar mendan yuqoridagilar mendan ko'proq mehnat qilgan, Alloh o'shanga yarasha ajr savobini bergan va bundan keyingida ham hammani o'sha mehnatiga yarasha yuqorilashini va mehnatiga yarasha munosib rag'bat ko'rishini xohlayman. Rahmat. Sog' bo'ling. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Xaytoy Hamidova, Qashqadaryo viloyati. Yaxshi ishtirok etdingiz. Muvaffaqiyatli ishtirok bilan tabriklayman. Hozirgi shartda ham omad tilayman. Rahmat. Bekorga Navoiy hazratlari ham turk nazmida men tortib alam ayladim ul mamlakatni yak qalam degan fikrlarni bekorga aytmaganlar-da. Demak, Navoiy hazratlari ham shu buyuk Navoiy darajasiga erishish uchun nihoyatda ko'p ranj mashaqqat chekkanlar. Demak, hali bizniki bu bir dengizdan bir tomchi ekanda. Demak, bizdan-da kuchli insonlar bor ekan respublika miqyosida. Lekin viloyatni mana e'tirof etganidan nihoyatda xursandman. Shu o'rinda tumanimiz hokimi Sherali Sanayevga, viloyat hokimi Zoir Toirovich Mirzayevga va menga nihoyatda katta ishonch bildirgan Mirishkor tumanidagi 9 insonli maktab direktori Normurodov Baxtiyor Boymurodovichga ham kattadan katta rahmat aytaman. Garchand ustozni ishonchlarini oqlolmagan bo'lsam ham, lekin bu degani men bilimsizman degani emas. Yana keyingi shartlarda, keyingi yillarda ham xudo xohlasa yaxshi natijalarga erishishga harakat qilaman. Biz sizni kutamiz, keyingi yil ham bo'lmasa. Marhamat. Raqam tanlang. 13-chi raqam. 13. Mavzu halovat. Bir daqiqa vaqt ketdi. Halovat tuyg'usi haqida gapiradigan bo'lsam, halovat tuyg'usi mening nazdimda baxt tuyg'usining poydevori hisoblanadi. Nima uchun baxt tuyg'usining poydevori hisoblanadi? Chunki har bir insonda qachonki halovat, xotirjamlik bo'lsagina, uning o'sha uning baxti uning baxti o'ziga tatiydi. U inson o'zini baxtli hisoblanadi. Halovat so'zi har juda ham ko'p holatlarda huzur so'zi bilan birgalikda juft holatda qo'llaniladi. Huzur halovat so'zi, ya'ni endi o'zbek adabiyoti va jahon adabiyotidagi aynan halovat tuyg'usiga oid asarlarni ko'zdan kechiradigan bo'lsam, men birinchi Alpomish dostonidagi Barchinning Alpomishga yo'llagan xatida ko'ramanda buni. Nima uchun? Chunki Alpomish aynan Barchinning qalmoqlar qo'liga tushib qolishini va uni yori sifatida tan olganligi uchun o'zida huzur halovat topolmagan holatda uni qalmoqlar yurtidan ozod qilish uchun borganligi. Yoki uni ikkinchi dostonning ikkinchi qismida qaynotasini choqdan qutqarish uchun qaynotasini qalmoqlar qo'lidan qutqarish uchun qalmoqlar yurtiga otlanganligida 7 yil mobaynida zindonga tushib qolishi ham aynan uni o'sha tuyg'udan ustun kelolganligida deb hisoblayman. Bundan tashqari boshqa asarlarda, jumladan Said Ahmadning Ufq trilogiyasida Ikromjonning o'g'li Tursunboyning boshidan kechirgan voqea hodisalari, otasini yuzini yerga qaratganligi, urushdan qochganligi, aynan otasiga o'g'il bo'lolmagan jihatlari yoki onasi Jannat xolaning farzandi uchun onalik tuyg'usini ustun qo'yganligi, farzandi uchun joni og'rib turgan bo'lsa ham farzandi uchun unga ovqat olib borganlik holatlarini yoki boshqa holatlarni kuzatishimiz mumkin hisoblanadi. Rahmat. Xaytoy, tanlov haqida sizning fikrlaringiz qiziq biz uchun.
Avvalambor bu tanlovni tashkil etgan prezidentimiz Shavkat Miromonovichga ulkan minnatdorchiligimni bildiraman. Balkim ko'rib qolarlar bizani ham. Bundan tashqari Yoshlar ishlari agentligi, Yoshlar ishlari agentligiga ham ulkan rahmatlarimni aytib qolaman. Endi Qashqadaryo viloyati umuman umrim mobaynida birinchi marta bu tanlovda ishtirok etyapman-da. Qashqadaryo viloyati shonini himoya qilyapman. Chunki Qashqadaryo viloyatida ulkan saviyaga ega insonlar yashashadi. Tanlovdan umidlarim albatta katta edi. Har bir inson ham oldiga bir maqsad qo'ygandan keyin shu maqsadga erishish uchun barcha zahmatlarni, qiyinchiliklarni bosib o'tishga harakat qiladi. Albatta men ham bu tanlovda qatnashish uchun hayot oldidagi qiyinchiliklardan o'zimni ichki menimni yenggan holatda shu yerga kelganligimni o'zi ham men uchun ulkan katta muvaffaqiyat hisoblanadi. Chunki hali Qashqadaryo viloyati chekka Mirishkor tumanidan hech kim yosh kitobxon tanlovida ishtirok etish baxtiga muyassar bo'lmadi va bu baxtga muyassar bo'lganligim ulkan sabr toqatim va matonatimdan darak beradi. Eng avvalo shu tanlovda ishtirok etayotganligim uchun meni bu dunyoga keltirgan ota-onamga, Mirishkor tumani Jino qishlog'ida kuzatib turgan ota-onamga, qaynona oyijonim Mavjuda Oymahmedovaga, u kishi hali voyaga yetmagan farzandimni tarbiyalariga olib qo'yganlar va bundan tashqari katta yordam berganlar va bundan tashqari turmush o'rtog'im ishlarini tashlab qo'llab-quvvatlash uchun kelganlar. Shu kishiga ham kattadan katta rahmatlarimni aytaman. Chunki ayol uchun turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlashi muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Yaqinda haydovchilik guvohnomasini olgandilar. Balkim xudo nasib qilgan bo'lsa Spark bilan ketamiz deb o'ylagandim, lekin hali ochilmagan qirralarim ko'p ekanda. Demak, hali ma'naviyatimda, kitob o'qish borasidagi yo'nalishimda bir kemtiklik bor ekan. Agar xudo nasib qilgan bo'lsa, kelasi yil ham shu tanlovda ishtirok etib, kamchiliklarimni bartaraf qilaman degan umiddaman. Shu tanlovda qatnashishimni o'zi ham shu darajaga erishishim ham eng katta yutuq. Bundan tashqari respublikamizdagi tengdoshlarimdan do'stlar orttirdim. Rahmat. Gapiray desam gap ko'pda. Kameraga aytasiz, qolganini marhamat hakamlarimiz. Siz O'zbekistonni o'zingizga tengdosh bo'lganlarni orasidagi eng saralaridan bittasiz. Demak, mana bu birgalikda bu bosqichga yetib kelganlaringizni o'zi o'sha kimliklaringizni ko'rsatib turibdi. Albatta, hozirgi mavzuni yoritishingizga biz e'tibor berdik. Endi bu tasodifiy mavzu, shunga qaramasdan o'sha mavzuni asosiy qirralarini ilg'ashga va boshqalarga yetkazishga harakat qildingiz. Albatta, hali keltirgan misollaringiz juda o'rinli, joiz. Ayniqsa halovat va halovatsizlikni yonma-yon qo'yganligingiz, garchi halovatsizlik degan so'zni ishlatmagan bo'lsangiz ham, o'sha alpomish qiyofasida boshqa misollaringizda bizda to'liq qanoat hissini uyg'otdi. Lekin hozirgi holatingizdan kelib chiqib, men sizga 74 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. 75 ball. Rahmat. 74 ball. Rahmat ustoz. Eng katta baxtim sizda ustozlarni ko'rganligim, jonli qiyofada yoki Hamza akani, Zahro opani doim bilan televizordan kuzatardim-da yosh kitobxon tanlovini, chunki imkoniyatim bo'lmagan kelishga kuzatganimda qani edi mana shu tanlovda ishtirok etsam deb ulkan hayajon bilan kuzatganman-da. Rahmat kattakon hamma. Hayitoy. Hali rasmga tushamiz, kechagi nima esqolib ketmasin. Rahmat. Hayitoy, sizni ham ekran qarshisida tomosha qilgan tengdoshlarimiz sizga havas qilishdi. Albatta siz havas qilganingiz kabi ular ham sizning o'rningizda bo'lishni orzu qilishmoqda. Ushbu shart bo'yicha 74.3 ballni qo'lga kiritdingiz. Rahmatga tabriklaymiz. Vaqt ko'proq bo'lsa-ku, ko'proq gapirmoqchi edim, lekin eng muhimi menga nima dalda bo'lgan narsa shu tanlovga kelganligimni o'zi, lekin bor bilimimni namoyon qila olmadim-da. Eng birinchi o'rinda hayajon bo'ldi. Keyin hali yana ham o'rganishim kerak bo'lgan narsalar bor ekanda, chunki Giyotda ham 80 yil umri mobaynida kitob o'qishni o'rganmagan ekan va o'zi ham birovga o'rgatishning sirlarini o'rgata olmasligini aytib o'tgan ekan hayoti mobaynida. Demak, bu degani inson borki
u ilm olishdan mutlaqo to'xtamasligi, tafakkur doirasini kengaytirish uchun sara-sara asarlarni tanlab o'qishi. Demak, asar o'qisangiz ham asar sizni vaqtingizni o'ldiradi. Bekorchilikdan asraydigan eng yaxshi vosita ham badiiy asar mutolaasi hisoblanadi. Mutola ham bir mehnatdir. Kitob o'qishga vaqtim yo'q degan insonlar mening nazarimda dangasalardir. Sog' bo'ling. Rahmat sizga ishtirok uchun. Songe şartımızını bajarış uçun, songe iştirakçımızını təklif kılamız Gülxayo Eşmanova, Samarkand vilayeti. Öyleymen ki nasip bize uzunlu fikirlerimle erken hafodalab berişge hareket kılaman. Sizge işonamız, gerçen Spark olunmagan bo'lsa da, lekin shu tanlovning o'zida ishtirok etish bu katta muvaffaqiyat, to'g'rimi? Albatta, 2 yil shu tanlovda qatnashib shu narsaga amin bo'ldimki, inson hech qachon harakatdan to'xtamaslik kerak. Doim olg'a harakat qilish kerak. Egallanmagan yuksak marralarni egallash uchun yuksak marralarni qo'yish kerak deb hisoblayman. Xudo xohlasa endi o'zimiz shogirdlar tayyorlab, nasib bo'lsa, ularni g'alabalariga sababchi bo'lamiz. Rahmat sizga. Omad tilaymiz. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom, raqam tanlang. 14. Gulxayoxon, mavzu tashabbus. 1 daqiqa vaqt o'ylash uchun. Marhamat. Marhamat, 2 daqiqani belgilaymiz. Tashabbus tushunchasiga izoh beradigan bo'lsak, tashabbus tushunchasi bu ma'lum bir jamiyatning asosiy mezonni o'lchab beradigan turlardan biridir. Tashabbus bizning mustaqil O'zbekiston Respublikasining hozirgi siyosatiga juda mos keladigan tushunchadir. Ya'ni muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashabbusi bilan yoshlar kelajagini yanada yuksaklikka ko'taradigan 5 tashabbus loyihasi ishlab chiqilgan. Bu loyihaga ko'ra asosan tashabbus bu mening uchun birinchi navbatda bu yoshlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini shakllantirish va ularning kitobga bo'lgan ishtiyoqini kuchaytirish masalasi. Ikkinchi tashabbus esa yoshlarning adabiyot, san'at, haykaltaroshlik va san'atning boshqa turlariga bo'lgan qiziqishlarini kuchaytirish masalasi. Uchinchi tashabbus esa aholi orasida yoshlarning xotin-qizlar aholi o'rtasida, demak, yoshlarning xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalasi va ularni hayotning keng jabhalariga jalb etish masalasi turadi. Va keyingi tashabbus esa o'sib kelayotgan yosh avlodni sport turlari, jismoniy tarbiya va ularning komil inson sifatida tarbiyalashga xizmat qiladigan tashabbus turlaridan biridir. Tashabbus bu inson yaralibdiki, demak, jamiyatni rivoji uchun, uning kamol topishi uchun, yoshlarning kelajagi uchun ishlab chiqiladigan reja, ya'ni tuzilmalardan biri deb o'ylayman. Mamlakatimizda, demak, ana shu 5 tashabbus loyihasi bo'yicha har bir turi bo'yicha, demak, yetarlicha rejalar ishlab chiqilgan va shu rejalar asosida ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda. Shu loyihalarimizdan biri, masalan, yosh kitob tanlovni aytib o'tmoqchiman. Kitobxonlik doirasida 2017 yildan beri o'tkazib kelinayotgan bo'lsa, qanchadan qancha yoshlarning kitobga bo'lgan mehrini qiziqishida va ularni kitobxonlik qiralarini ochib berishda asosiy vosita bo'lib xizmat qildi. O'zim hayotimda ham katta o'rin egalladi deb o'ylayman. Sizning so'nggi so'zlaringiz tanlov haqida. Avvalo tanlov haqida gapiradigan bo'lsam, bu tanlovga men 2 yil qatnashdim. O'tgan yil ham qatnashgandim. O'tgan yil respublika bosqichida 3 o'rinni egallagandim. Shu yil bu natijaga erishmagan bo'lsam ham, bu tanlovdan juda ko'p narsalarni o'rgandim. Masalan, yangi 100-200 dan ziyod adabiyotlarga oshno tutundim. Shu jihati bilan, demak, men hayotimda o'chmas iz qoldirdi. Men ta'lim beradigan, tug'ilib o'sgan Samarqand viloyati Narpay tumanidagi 52-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi jamoasiga, maktab direktorimiz, xalq o'qituvchisi Sanayev ustozga, ustozlarim Chutboy va Junayev ustozlarimga minnatdorchilik bildiraman. Shu o'rinda meni, demak, kitob o'qishga va kitobxonlikka qiziqtirgan va kitob o'qishni o'rgatgan
ota onamga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Chunki hayotda kuzatadigan bo'lsam, bitta kitobni, demak, o'qimaydigan insonlarni uchratishimiz mumkin. Holbuki, demak, yaxshilarning safdoshi bo'lgan, har bir ishda yo'lboshchi bo'lgan ota onamga ta'zim qilaman. Shu o'rinda yana o'zimni ham yosh qizim bor, 4 yoshli qizim Asilaxonga kelajakda nasib bo'lsa, yuksak marralarni egallashiga tilaklarimni bildirib o'taman va o'zim tahsil olgan Navoiy davlat pedagogika institutining O'zbek filologiyasi fakulteti o'qituvchilariga, ustozlarga va kursdoshlarimga salom yo'llayman. Rahmat. Gulxayo, hech kim qolmadi. Bizga ham bir narsa deying. Ha, shura. Shu o'rinda tanlovni demak tashkillashtirishga yordam bergan hakamlar hay'atiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat. Azizlar, Gulxayoxonning javoblarini eshitdik. Har bitta 14 nafar yoshlarimizni hammasi ham o'zini fikrini, mustaqil fikrini aytishga harakat qildi. Gulxayoxon, qo'shishingiz mumkin edi, masalan, mana jadidlar harakatini hamma o'sha Isroil Gasperali tomonidan, Ismoil Gasperali tomonidan o'sha ozodlikka, ozodlik uchun kurash uchun qancha o'sha ularni yo'nalishlariga qarab Fitrat, Cho'lpon, Abdulla Qodiriy qancha bobolarimiz shu tashabbuslar ko'rsatganliklari yoki bo'lmasam ikkinchidan oddiygina misol shu kitobxonlikni chiroyli qilib aytdingiz, prezident tashabbuslarini chiroyli qilib aytdingiz. 3-chi renessans maktab ostonasidan boshlanadi degan tashabbus chiqdi. Hamma shu maktablarni rekonstruksiya qilish masalalarini aytsangiz bo'lardi. Yana undan tashqari o'sha hamma tashabbusni boshida oddiy mana ko'zingiz ko'rib turibdi, tashqariga hozir tashqariga chiqsangiz yozib qo'yibdi kitoblar karvoni. Umrida bo'lmagan narsa. O'shalarni tashabbuskori ham yoshlar ishlari agentligi. Sizga o'xshagan ajoyib yoshlarimiz. Shuning uchun javobingiz nihoyatda bir chiroyli bo'ldi. Sizga katta rahmat. Mana hozir bizni raisimiz ballarni e'lon qiladilar, keyin biz davom etamiz. Men Gulxayoga 76 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. 80 ball qo'ydim. Rahmat. 78 ball. Rahmat. Gulxayoxon, so'nggi shart bo'yicha 78 ballni qo'lga kiritdingiz. Rahmat, tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Azizlar, ishtirokchilarimizning 5-chi shart bo'yicha, ya'ni so'nggi shart bo'yicha to'plagan ballari bilan ekranlaringiz orqali tanishib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, yosh kitobxon tanlovi respublika bosqichi 20-30 yosh toifasida so'nggi davon ortda qoldi va biz sanoqli daqiqalardan so'ng yoshlarimizning erishgan natijalarga asoslangan holda ularni taqdirlash marosimini boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Aziz tomoshabinlar, hurmatli kitob sevar do'stlar va mana biz orziqib kutilgan hayajonli damlarga ham yetib keldik. Taqdirlash marosimini boshlaymiz. 20-30 yosh toifasida eng kuchli bilimdonlarni aniqlaydigan fursat yetdi. Dastlabki kitobxonlarimizni taqdirlash uchun men sahnaga hakamlar hay'ati a'zosi Sayyora opa Toychiyevani taklif qilaman. Marhamat. Ishtirokchilarimizning yiqqan ballariga munosib holatda tartib raqami asosida, ya'ni o'sha yig'ilgan ballar jamlanmasiga ko'ra biz ularni taklif etishni boshlaymiz. Siz esa ularni olqishlab turasiz degan umiddamiz. 159.7 ball bilan Sirdaryo viloyati Ortiqboy Samandarov. .4 ball bilan Jizzax viloyati Javlonbek O'rasaliyev.
184 bal bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Askar Yeshmuratov. Kitobxonlarning barchalariga yosh kitobxon tanlovi sertifikati hamda 40 donadan Yoshlar kutubxonasi rukni ostida chop etilgan kitoblar jamlanmasi taqdim etiladi. 209.7 bal bilan Namangan viloyati Orifjon Olimjonov. Olqishlab turamiz ishtirokchimizni. Sayyor opa, rahmat. Va navbatdagi kitobxonlarni taqdirlash uchun men sahnaga hakamlar hay'atining a'zosi Jabbor Eshonqulni taklif qilmoqchiman. 219.7 bal bilan Hayitoy Hamedova, Qashqadaryo viloyati. bal bilan Dostonjon Tojiyev, Toshkent shahri. bal bilan Xorazm viloyati Nafisa Nazarova. 250.6 bal bilan Farg'ona viloyati Nodiraxon Toshaliyeva. 200 Jabbor aka va navbatdagi kitobxonlarimizni taqdirlash uchun men sahnaga hakamlar hay'ati raisi Boqijon To'xliyevni taklif qilaman. bal bilan Samarqand viloyati Gulhayo Eshmonova. 291.1 bal bilan Navoiy viloyati Alisher Obidov. 317.4 bal bilan Toshkent viloyati Sevinch Avazova. 3-likni e'lon qilishdan oldin rag'batlantiruvchi mukofotlarimiz ham bor. Men ayni paytda sahnaga Yoshlik jurnali bosh muharriri Nurilla Choriyevni taklif qilmoqchiman. Aynan Yosh kitobxon teletanlovining hamkori sifatida ushbu nashrning ham kitobxonlarimizga atalgan sovg'alari bor. Marhamat. Olqishlab turamiz kitobxonlarimizga. 1 yillik yoshlik jurnali obunasi hamda kitoblar jamlanmasi tashakkurnoma taqdim etilyapti. Thank you.
va barcha kitobxonlarimizga yoshlik jurnalining qiziqarli sonlari tarqatilyapti. Olqishlab turamiz. Aziz dostlar, kitobxon yoshlarimizni taqdirlaydiganlarning safi ortib borayotgani nihoyatda quvonarli. Buni qarangki, bu yilgi yosh kitobxon tanlovida tanlov ishtirokchilarining o'zlari ham ishtirokchi, ham homiylik qilishyapti bu tanlovga. Dostonjon Tojiyev ham o'z tengdoshlariga esdalik sovg'alarini taqdim qilish niyatida. Marhamat, qabul qilib olasiz. Olqishlab turamiz va biz ayni daqiqalarda eng kuchli kitobxonlar nomini aytishga tayyormiz. Kuchli uchlikni taklif qilish oldidan men ularni taqdirlaydigan insonlarni taklif qilmoqchiman sahnaga. Hakamlar hay'ati a'zosi Sayyora To'ychiyeva hamda ekspertimiz Mansur Boysariyev. Marhamat. Yana bir bor. Yosh kitobxon respublika tanlovida 20-30 yoshliklar toifasida 319 ball bilan 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan Surxondaryo viloyati Sanjar Shotimerov. Demak, 3-chi o'rin sohibiga maxsus statuetka, yosh kitobxon statuetkasi, tanlov diplomi hamda 15 million so'm taqdim etiladi. Rahmat. 2-chi o'rin sohibini taqdirlash uchun sahnaga Hakamlar hay'ati a'zosi Jabbor Eshonqul hamda yana bir ekspertimiz Qandil Boboqulovni taklif etmoqchiman. Tanlovda 361.3 ball bilan 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan Buxoro viloyati Shamshoda Hamdamova. Marhamat. Demak, 2-chi o'rin sohibasini guldiroz olqishlar ostida kutib olamiz. Ularga ham Yosh kitobxon tanlovining maxsus diplomi, Yosh kitobxon statuetkasi hamda 30 million so'm pul mukofoti taqdim etiladi. Va nihoyat barcha ishtirokchilar, ota-onalar, tanlovni kuzatib borayotgan barcha tomoshabinlar aniqlab yozib borishdi natijalarni va birinchi o'rin egasi kimligini allaqachon bilib bo'lishdi. Shuning uchun sizlarni orziqtirmasdan, kuttirmasdan e'lon qilamiz. Undan oldin esa birinchi o'rin sohibini taqdirlash uchun men sahnaga Hakamlar hay'ati raisi Boqijon To'xliyev hamda O'zbekiston Yoshlar ishlari agentligi direktor o'rinbosari Dilnozaxon Kattaxonovalarni taklif etaman. Marhamat. Va nihoyat diqqat qiling. Yosh kitobxon tanlovi 20-30 yosh toifasida birinchi o'rin 369 ball bilan Andijon viloyati Fotima Mamtaliyeva. Demak, birinchi o'rin sohibiga maxsus diplom, yosh kitobxon statuetkasi hamda prezident sovrini Spark avtomashinasi taqdim etiladi.
sizlarni chin dildan tabriklaymiz barcha kitobxonlar, xalqimiz qo'llab-quvvatlagan tomoshabinlarning nomlaridan. Va mana shu tanlov so'ngida hammaning qalbida aytiladigan gaplar, hayajonlar bo'ladi. Biz kitobxonlarning so'zlarini imkon qadar kameralarimiz orqali yoki mana shu yerdagi shartlarning so'ngida eshitishga harakat qildik va ayni daqiqalarda tanlovning so'nggi daqiqalari tugayotgan bir pallada oson bo'lmagan ish egalari, ya'ni qozilik oson ish emas deyishadi. Hakamlarimizning ham dil so'zlarini eshitish niyatimiz bor, marhamat. Hurmatli tashkilotchilar, hurmatli ota-onalar, kuzatib kelgan barcha do'stlar, men bugungi anjumanimiz, mana bu tadbirimizni tashkil qilganlarga birinchidan minnatdorchilik bildirmoqchimanki, tashkiliy jihatdan deyarli bekami ko'st tashkil etilgan. Shuning uchun hamma tashkilotlarga biz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endi respublikamizning ko'z qilsa arziydigan mana bu yoshlari bilan biz har qancha faxru iftixor qilsak arziydi. Men o'ylaymanki, bularning har bittasi o'zini o'sha qishlog'ida, o'zini shahrida, o'zini tumanida, viloyatida, butun mamlakatga o'rnak va namuna maktabini ado etadi. Bulardan o'rnak olib hali bularning izdoshlari juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun men hammalaringizni yana bir marta tabriklayman. Sog'-salomat bo'linglar. Sizdagi kitobxonlik madaniyati tag'in ham yuksalaversin. Kitobga bo'lgan mehr muhabbatingiz hech qachon kam bo'lmasin. Biz mana bu imkoniyatdan foydalanib yana butun mamlakatimiz yoshlarini kitobxonlikka chorlaymiz. Ularni qalbida kitobning nurlari, olovlari, uchqunlari tushishini va bu uchqunlarning o'sha katta olovlarga, gulxanlarga aylanishiga ishonamiz. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Marhamat Sayyor opa. Azizlar, bizning qarshimizda hozirgi bir ajoyib zamonni qahramonlari turibdi. Bizni ma'rifat, ma'naviyat, mutolaa ulkasiga aylantirayotgan qadrli davlat rahbarini olib borayotgan siyosatiga manaman deb javob beradigan aziz yoshlarimiz turibdi. Azizlar, hammangizga bugungi chiroyli taqdirlanishlar, mukofotlar qulluq bo'lsin. Bir og'iz gapim bor, qadrli ota-onalar, qadrli onajonlar, otajonlar, shu bolalarni voyaga yetkazib ikkitagina kitobni bir-biridan farqlab bera oladigan imkoniyatlar qilganinglar uchun katta rahmat. Mutafakkirlar aytadilar, bizga yaxshi onalarni bering, shunda biz yaxshi odamlar bo'lib yetishamiz. Millatning birinchi tarbiyachilari onalardir deyishadi. Kitob o'qigan, mutolaaga qiziqqan aziz yoshlarimizni hamma onalariga biz hakamlar hay'ati nomidan, birga yetaklab kelgan otalariga hakamlar hay'ati nomidan katta rahmat aytamiz va qo'llab-quvvatlab turgan barcha insonlarni bugungi katta bir bayramni, bugungi katta bir tantanani, yaxshi kunlarni keyingi farzandlariga ham tilab qolamiz. Rahmat. Hakamlik qilish qiyin ekan-u, lekin mukofot topshirish yaxshiroq ekan. Bugun bir shunday bayramki, bugungi bayramimizda g'oliblar bor, lekin mag'lublar yo'q. Mana shu g'oliblarni ham bu tanlovda qatnashganlar chin qalbimdan tabriklayman. Shu tanlovda qatnashayotganlarning soni 3 millionga yaqinlashib qopti. Bu juda katta narsa degani. Ya'ni yildan yilga bizim ham bu tanlovda o'tkazish tajribamiz oshayapti, ham bunda qatnashayotganlarning soni ko'payapti. Men mana shu tadbirni tashkil etgan tashkilotchilariga, O'zbekiston yoshlar agentligiga, uni tashkilotchilariga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Men o'ylayman, bu tadbir, bu tanlov, men oldin ham aytganman, tadbirlarda, tanlovlarda buni yoshlar agentligini men o'ylayman, eng yaxshi, eng chiroyli, eng go'zal, eng tarixiy bir tadbiri. Har doim shunday bo'lib qolsin. Kitobxonlar ko'paysin. Va tashkilotchilar, asosiy tashkilotchi bo'lgan O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi direktor o'rinbosari Dilnozaxon Kattaxonova umuman tadbir haqida barcha minnatdorchilik so'zlari yo'llanyapti tashkilotchilarimizga. Bu bizni juda ham quvontiradi va bugun mana endi hamma dovonlarni oshib o'tdik, xulosalar qilinyapti. Sizni ham aytar so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, qadrli ustozlar, aziz kitobxonlar, teletomoshabinlar. Mana biz 10 kun deyarli davomida 42 nafar yurtimizning eng peshqadam kitobxonlarining bilimlari bellashuvini guvohi bo'lib turibmiz. Qo'rqmay aytish mumkinki, bu jarayon
yangi O'zbekistonning yangi avlodi, kitobxon avlodi shakllanishi jarayonidir. Va eng quvontiradigani har yili kitobxonlar safi yangi chehralar, yangi bilimdonlar bilan kengayib boryapti. Mana shu jarayonda 2017-yil 30-iyun kuni davlatimiz rahbari yoshlar bilan uchrashuvda yosh kitobxon tanlovini tashkil etish tashabbusini ilgari surgan bo'lsalar, 2019-yil 27-dekabrda yana yoshlar bilan uchrashuvda mamlakatimizda kitobxonlikni yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha yangi tashabbusni ilgari surdilar. U ham bo'lsa 2021-2025-yillar davomida aholining kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish milliy dasturi qabul qilindi. Va mana shu dastur asosida ilk bor bu yili yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi kitobxonlik haftaligi doirasida o'tkazilmoqda. Men o'ylaymanki, mana shu kitobxonlik borasida olib borilayotgan sa'y-harakatlarning eng katta natijasi bu kitob o'qishga yoshlarimizning qiziqishi ortayotgani va bizning tanlovimizning eng katta yutug'i va natijasi bugun yoshlarimiz oldimizda turgan 20-30 yosh toifasidagi 14 nafar bilimdonlarning o'qigan yuzlab kitoblari va kitoblardan uqqanlaridadir. Men aziz kitobxonlarning barchalariga uqqanlaringiz, o'qiganlaringiz, orttirgan bilim, tajribangiz, hayot davomida unutilmas taassurotlaringiz muborak bo'lsin deyman. Va shu bilan birga mana shu tanlovni tashkil etishda, adolatli baholashda barcha ishlarni chetga surib, mana shu jarayonlarga bosh-qosh bo'lgan hurmatli hakamlarimizga, Boqijon To'xliyev, Sayyora To'ychiyeva, Jabbor Ishonqulga chin dildan Yoshlar ishlari agentligi nomidan minnatdorchilik bildiraman. Shu bilan birga hurmatli ustozlar, mana shu tanlovni ommalashishida, yoshlarimizning qalbidan munosib o'rin egallashida ommaviy axborot vositalarining o'rni juda ham katta va mana shu tanlov aynan televizion ko'rinishda bo'lib o'tganida Yoshlar telekanalining, mening yurtim telekanalining hissalari juda ham katta. Men iltimos qilardim shu hakamlar hay'ati a'zolariga, Yoshlar telekanali, mening yurtim telekanali hamda bu yilgi tanlovning jarayonlari yuksak saviyada o'tishida hissa qo'shgan event kompaniya Sip Group kompaniyasiga o'zimizni tashakkurnomalarimizni topshiramiz. Barcha kitobxonlarga kelgusi faoliyatlarda omad tilayman. Kitob o'qishdan to'xtamang, o'z ustingizdan o'sishda, rivojlanishda to'xtamang. Biz ham tashkilotchi sifatida bildirilgan takliflar, e'tirozlardan to'g'ri xulosa chiqarib, keyingi tanlov bosqichlari yanada mukammal, yanada yaxshi o'tishiga albatta harakat qilamiz. Barchaga katta rahmat, sog' bo'linglar. Kitobning naqadar bizga do'st ekanligini mana shu yerda yig'ilgan 20-30 yosh toifasidagi tengdoshlarimiz misolida yana bir bor guvohi bo'ldik. Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi barcha yosh toifasida juda ham qizg'in muhokamalarga, hayajonli daqiqalarga, kutilmagan holatlarga, e'tiroz va hatto ko'z yoshlarga ham boy bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta biz yana bir yilgi yosh kitobxon tanlovi g'oliblarini yana bir bor muborakbod etamiz, tabriklaymiz barcha yurtimiz kitobxonlari, tomoshabinlar nomidan va ekran ortida o'tirgan bizni tomosha qilayotgan yoshlarga aytar so'zimiz bitta. Ko'proq kitob o'qing va albatta siz ham mana shu sahnada g'olib bo'lasiz. Demak, o'sha gap-gap kutubxona to'la kitob, zavod to'la Spark. Kitob o'qigan Spark minaveradi. Kitobxonlarimizni pastga chorlaymiz. Jurnalistlar intervyu olishmoqchi va ota-onalar tabriklashmoqchi. Marhamat barcha kitobxonlarimizni. Qo'limizda zo'r imkon, ulug' ham yuksak unvon. Qo'limizda zo'r imkon, ulug' ham yuksak unvon. Ilm ungan zaminda qadr topar kitobxon. Ilm ungan zaminda qadr topar kitobxon.